Assalomu alaykum hammaga, charchamayapsizlarmi? Sog'liginglar yaxshimi? Yaxshi kelib oldinglarmi? Shunchalik hurmat qilib, bizni izzat qilib kelganinglarga rahmat. Xudo xolasa, prям bomba bo'ladi. Men addushi tayyorlandim shu hafta. Nasib qilsa boshlaymiz ishlarimizni. Bilasizlar, bizni Ziyotrade deb 2020-yil bu ishni boshlaganmiz. Ya'ni u payt o'qishda o'qirdim. Litseyda o'qirdim, litsey payt boshlaganman. Undan keyin shunaqa litsey payti ham Medin institutda litseyda o'qiganman. Shu payt boshlab Medinga Rossiyaga ketganman. Farmatsevtikada o'qib yurgan paytim уже qanaqadir shu sohaga interes boshlanib chuqurlashib ketavergan. Shuni orqasidan minusga ham kirdik, plusga ham o'tdik, boshqa situatsiya ham bo'ldi, har xil situatsiya bo'ldi. Bu narsani menimcha hamma ko'pchilik auditoriyadan kelgan hamma bilsa kerak bu narsani. Bo'lmasam darsimizni boshlaymiz xudo xolasa. Xo'p, birinchi sizlarga o'rgatadigan narsam umumiy lot haqida tushuncha berishim kerak. Men majburman, chunki agar sizlar bookmapga kiradigan bo'lsanglar, hisob-kitob по-любому bizga kerak bo'ladi u yerda. Например, shu yerda programma olganlar bor, bookmap olgan bor, ninja olgan bor, даже lot hisoblashni bilmaydi, marja ko'tarishni bilmaydi, shundan boshlangan. Kelinglar, shu yerda har xil miflar, bir lot 100 mingga teng, bir lot anaqa, bir lot manaqa degan gap so'zlarni hammasini konkretni shu yerda ham mana shu sohani ichida, ya'ni logichna tarafdan ham sohani ichida aniq ma'lumotlar bilan shu narsani kelinglar sizlarga tushuntirib berishni boshlayman. Birinchi mavzuyimiz, hozir gaplashadigan narsamiz umumiy lot haqida tushuncha bo'ladi. Undan keyin bookmap imkoniyatlari, undan keyin heatmap bo'ladi, undan keyin Dumble strategiyasi bo'ladi bookmapda. O'zi perevodda qanaqadir ajoyib chiqadi o'zi perevodda. Atak lekin xudo xolasa вообще stoit ma'lumotlar bo'ladi, shu bozordan pul olib chiqish uchun. Umumiy lot haqida tushuncha. Traderlarning qo'pol xatolari deb yozib qo'yganman. Qanaqa ma'noda? Misol uchun hammanglar Instagram ko'rasizlar, YouTube ko'rasizlar, boshqa situatsiyalar bo'ladi. Nima deyishadi ular? Bir lotda nech pulga teng deb aytishadi? 100 mingga teng deb aytishadi. Shu narsa to'g'rimi, noto'g'rimi? Noto'g'ri. Bilasizlar, noto'g'ri. Endi sababini bilasizmi shu narsaning noto'g'riligini? Misol siz bilishingiz mumkin, lekin hamma bilmaydi, to'g'rimi? Даже lot hisoblayotib ham biznikilar nima qiladi? Shu yerda ham ashibga qilishadi. Lot hisoblanmaydi. Lot hisoblanmagandan keyin u yerdan marja chiqara olmaydi. Marja chiqara olmagandan keyin plichodi inobatga olmaydi, uni orqasidan bosib stabil ishlayman degan odam ham katta lot ochadi, qanaqadir problema bo'ladi-da, shuni orqasidan ketib qoladi balansi. Bir lot 100 mingga teng emas hayotda. Bir lot produktga qarab turib, bir lot, например, tasavvur qiling, mahsulotga qarab turib hajmlanadi. Tushundinglar-a? Shu narsa misol videoga ham yozilyapti, bu YouTube ga ham qo'yiladi. O'zingizlar uchun yozib olsanglar ham bo'ladi. Bir lot mahsulotga qarab narxlanadi. Bu narsa nimaga kerak? Biz bilamiz-ku, bizga strategiya o'rgating yoki o'sha bozordan olib chiqadigan narsa o'rgating desanglar, hozir strategiyada shu hachabi hisob-kitob biz uchun важный bo'lib qoladi. Tushundinglar-a? Ya'ni biz grafikka qaramaylik, liniya chizmaylik, uровень chizmaylik yoki qanaqadir bir 8 ta svichadan keyin, bayt 4 ta svichadan keyin sel ketadi degan narsa qilmaylik-da, aniq fakt bilan ishlashga harakat qilaylik. Aniq fakt bilan ishlash uchun по-любому bizga bu narsalar kerak bo'ladi. U yerdagi ob'yomni hisoblash, bozordagi ob'yomni lotga nisbatlab turib hisoblash, shu narsalar hammasi kerak bo'ladi. Значит, bir lot nima ekan? Mahsulot holatiga qarab turib narxlanar ekan. Например, tasavvur qilinglar. Misol uchun tasavvur qiling, logichna buni xatoligini hozir keltirib beraman. Siz tillada bir lot hajmda savdo ochdingiz. Tasavvur qiling, bir lotda depozitingiz aytaylik $1000, bir lot hajmda savdo ochdingiz. Bir lot hajmda savdo ochdingizda aytaylik bu yerda 100 minglik покупка qildingiz, to'g'rimi? Endi qaranglar, hamma biladigan narsa. Tillaning narxi 3500. Tasavvur qiling, tillaning narxi 3500. 3500 dan 3501 narxga ko'tarilsa necha punkt bo'ladi? 1 punkt bo'ladi, 10 pips bo'ladi, to'g'rimi? Например, разница 1 punkt yoki 10 pips bo'ladi. To'g'rimi? 10 pips. Agar siz bir lot ochsangiz 1 punkt yursa qancha pribl qilasiz? $100, to'g'rimi? $100 pribl qilasiz. Lekin siz bir lot $100,000 покупка qilyapsiz, tillaning narxi qancha betdi? 3,5 ming, to'g'rimi? Endi tasavvur qiling, 100 mingga 3,5 ming narxdan
tillani necha aytaylik karatmi qanaqadir bir o'lchov birligi o'z aslida 100 ming dollarga 3,5 mingdan qancha tilla olgan bo'lasiz? Kalkulyatorlar bo'lsa hisoblanglar. Yo'q. 100 mingga qancha tilla olish? 100 mingga 3,5 mingdan 29. yo'q. 28 ta deylik. 28 ta primerno bitamtanglar kalkulyatorlarni tayyor qilib qo'yinglar shunaqa holatga. 28 ta oldingiz, to'g'rimi? 28 tani narxi значит 100 ming bo'lar ekan, to'g'rimi? Lekin bizni tillamiz narxi 3500 dan 3501 ga o'zgarsa siz 100 dollar pribel qilishingiz kerak, to'g'rimi? Shu situatsiyada. Lekin siz bundan 350 minglik olmagansiz-ku. Misol uchun siz 100 dollar pribel qilishingiz uchun bu produktda nima qilishingiz kerak? 350 ming dollarlik olishingiz kerak. Shundagina sizning pribelingiz qancha bo'ladi? Oxirdagi 100 dollar bo'ladi bir lotga nisbatan. Lekin siz bu yerda 100 ta emas, 28 ta olgansiz. Bu logichni ham to'g'ri kelmayapti, matematikaga ham to'g'ri kelmayapti. Tushundinglar-a? Yoki vobros bormi? Tushundinglar-a? Demak, shu yerda уже men gapimni shu yerda dokazat qilib qo'ydim, что bir lot nisbatga qarab o'lchanadi. Valyutada ham xuddi shunaqa. Bitta joyga bordinglar, u qilaman, bu qilaman, razg'onni o'rgataman, bosasan 1000 dollaring 2000 bo'ladi, 5000 bo'ladi dedimi? Bitta shu vaprosni berib ko'ringlar, hachabi. Bir lotli tilla demanglar, chunki buni yodlashib oldi-da, qanaqaligini. Yevro dollar yoki GB USD da, misol uchun bir lotli target qilding. Bir lotli target qilding, iminda o'sha bir lotda sen qancha GB USD, ya'ni GP olgansan deb vapros beringlar, real vaqt bilan deb qo'yinglar qo'shimchasiga. Uje o'sha yerda uje перезагрузка boshlanadi miyasida. Xuddi shunaqa situatsiya. Demak, agar siz bu yerda bir lotda 100 ming emas, bir lotda 100 ta shu tillani nisbatidan oladigan bo'lsangiz, shundagina hisob ketadi. Tushundinglarmi? Ya'ni nisbatlanadi. Tasavvur qiling, 100 ta oldingiz. 3,5 mingdan ko'paytirasiz 100 ga. Qancha bo'ladi? 350 ming bo'ladi, to'g'rimi? Endi 3,5 mingdan narx 3501 ga o'zgardi va buni ham 100 ga ko'paytirdingiz. Nech pul bo'ladi? 350 ming 100 dollar bo'ladi. Ya'ni bu to'g'ri ekan, bu emas. Tushundinglar-a? Hisob-kitob ketdi bu tillada. Endi yevro dollarga bitta qarab qo'yamiz. Yevro dollarda hozirgi va время narxi nech pul? Bitta grafikdan qarab aytib yuboringlar. 1.13, to'g'rimi? Oxirida bitta parani, yana yevro dollardan yana bitta para qilamiz. Undan keyin uje bu temani sizlar bilan tugatamiz. Qaranglar, tasavvur qilinglar. Bir lotga, xo'p, yevro dollarda ham valyuta ekan, 100 minglik покупка qildingiz shu yerda. Lekin narxi eur USDda narxi qancha? 1.13, ya'ni siz bitta yevro sotib olish uchun 1 dollar 13 sent nima qilyapsiz? To'layapsiz. To'g'rimi? Endi tasavvur qiling, sizga vapros narx yevro dollarda 1.13 dan siz agar 100 minglik olsangiz, shuni shunday bo'lib yuboringlar-da. Nech pul chiqadi? 90 88 ming 495 chiqyapti. Umumiy olganingiz yevro. Shuncha yevro olgansiz 100 ming dollarga. Endi tasavvur qiling, 1.13 dan 1.13 0 deylik, 1.13 5 ga o'zgargan bo'lsa, o'sha yerda necha pips pribel qilgan bo'lasiz? Yo'q, 5 emas. 50. 50 pips pribel qilgan bo'lasiz. Bu narx, uje bu narxga o'zgaryapti 50 pips. 50 pipsda siz bir lotda qancha pribel qilishingiz kerak bo'ladi? 500 dollar pribel qilishingiz kerak bo'ladi bir lotda. Lekin siz 88495 dollarlik покупка qilgansiz u joyda. U logichni ham to'g'ri kelmayapti. Ya'ni pribelingiz shu yerda qancha bo'ladi? Примерно 88900 mi? Yo'q. 88500 qancha bo'ladi? Unda ko'payib ketyapti-ku. 88500 70 примерно shunaqa atrofida chiqadi. Ya'ni 100 dollarga bormaydi. Tushundinglar-a, pribel. Shu narsa bizga nimaga iminda bu narsani o'rgatyapti? Biz bundan xabarimiz bor. MetaTrader 5imiz bor. Bunday qilsa tepada take profit ko'rsatadi, pastga tushiradigan bo'lsa stop loss ko'rsatadi degan fikr bo'lishi mumkin. Bu narsa MetaTraderda emas, bu yoqda strategiyamizda kerak bo'ladi. Tushundinglarmi?
Birinchi o'rinda shu narsani nima qilib olishimiz kerak ekan? To'g'rilab olishimiz kerak ekan. Bilish darajasini. Endi shuni orqasidan marja ham tasavvur qilinglar, yana marjaga fikr kelib qoldi. Qanaqa ma'noda? Sizda plichangiz 1 ga 1000. 1 ga 1000. Sizni depozitingiz aytaylik $500. 500 ni 1000 ga ko'paytirsa qancha bo'ladi? 500 ming bo'ladi, to'g'rimi? 500 ming bo'ladi. 500 ming значит sizni 1 ga 1000 plichoda pulingiz bor ekan $500 ustiga. 500 ming. Endi siz $500 ga shu yerda mustahkamlab ketaylik, tillada necha lot zelka ocha olasiz maksimum. Tillani narxi 3300 da. Real vaqt bilan. Necha lot ocha olasiz shu yerda? Hozir tushuntirgan bo'yicha. Hisoblaylar, hozir tushuntirdimmi? 500 mingga 330 mingga bo'lib olish. 1,5 примерно 1,5 lot bu yerda ocha olasiz. To'g'rimi? Lekin siz вообще-то bu yerda 1 ga 1000 plicho, 500 ming pulingiz bor. Siz agar bir lotni aytaylik $100 ming deb olsangiz, bu yerda qancha ochishingiz kerak edi o'zi aslida? 5 lot ochishingiz kerak edi. Lekin bu yoqda 1,5 ochyapsiz. Buni mustahkamlab ketdik. Tushundinglar-a buni? Endi qaranglar. $500 1 ga 1000 plicho bo'ladigan bo'lsa, 500 ming pulimiz bo'ladigan bo'lsa, marja hisoblash qanaqa bo'ladi? Например, marja tasavvur qiling, hammada fikr bo'lsa kerak, Telegramda live qilsam, хотя бы 80-100 pips prosatkada o'tiradigan lotni ochinglar, 80-100 pips prosatkada o'tiradigan lotni ochinglar deb постоянно повтор qilib turaman. Targ'ayt qilayotganda. Lekin ba'zilar tashlayapti, что balans $200 da 0,2 lot tillada ochib qo'ygan. 0,2 lot tillada ochib qo'ygan. Lekin marja boshqacha hisoblanadi-yu bu yerda. Ya'ni balans 100 punkt. Buni umumiy fikri bo'yicha balans necha punkt? 100 punkt nima qilib berish kerak shu yerda? O'sha berish kerak. Lekin o'sha bermaydi. Kimda bo'lgan $70, misol uchun $80 minus bo'ladi-da, balansni yopib boradi. Qanchadir balansinglarda qolib ketadi. Nimani hisobidan deb o'ylaysizlar? Shu marjani hisobidan. Marja yetmay qoladi, marjani hisobidan. Даже biznikilar, значит, marja hisoblashni bilmaydi. Instagramga kirsangiz, hamma bilgan gapini aytib yotibdi. Ko'rsanglar, misol reklamasini yoqib qo'yadi, boshqa qiladi, bilgan gapini aytib yotadi. Xullas shunaqa hisob-kitobni hozir chekkaga surib turamiz. Undan keyingi uje risk hisoblashni bildik. Riskimiz ham misol uchun vapros qanaqadir testlab berishim mumkin. Xudo xolisa cheketayotib beraman u narsani. Undan keyingisi professional hedge fondlarga qanaqa treyderlar kerak deyapmiz. Bizni hozirgi O'zbekistondagi situatsiyadagi treyderlar umuman boshqa treyderlar. Masalan, uni Telegram kanalida ham tushuntirganman. Misol uchun aytaylik, mana uni bozor deylik. Bozor emas, trading deylik. Trading. 2 ga bo'linadi. Bizni MetaTrader 5 4 anovi собственный, ya'ni o'zi uchun ishlaydigan odamlar, bu yog'i bo'linib ketadi, nimalarga bo'linadi? Fondlarga bo'linib ketadi. Tushundinglar-a? Fondlar, misol uchun aytaylik, misol uchun qanaqa fondlar bor? Hedge fond bor birinchi o'rinda, investitsion fondlar bor, undan tashqari ochiq fondlar bor, pension fondlar bor. 9 xil fondga nima qilib ketadi bu? Bo'linib ketadi. Biz uchun важный narsa nima o'sha yerda? Hedge fondlarda harakati bo'ladi. Hedge fondlar qayerdan ma'lumot oladi desanglar, ularda alohida ishlaydigan brokerlari bo'ladi. Misol uchun GDN, undan tashqari yana 2-3 xil, ya'ni real bozorga bez plicho. Shu puli bilan olib chiqadigan nimalar bo'ladi? Shu yerda brokerlari bo'ladi o'zini. Bez plicho, ya'ni ular spot, misol uchun ularda futures bo'ladi, spotga o'xshaydi. Tushundingizmi? 1 ga 1 bez plicho spotda ishlaydi. Ularda отдельно brokerlar bo'ladi. Ma'lumot manbalari bo'ladi. Ma'lumot manbalari misol uchun Bloomberg bo'ladi. Undan tashqari ritmik bo'ladi. Undan tashqari uchinchisi, yana aytaylik, misol uchun ular ko'radi, что gold покупка bo'lganini saytlardan ko'radi, ya'ni ekonomik tarafdan. Ma'lumot oladigan manbalari umuman boshqa bo'ladi va ular bu yoqdagi biz ishlayotgan klassika, SMC, ICT, SNR ga nima qilmaydi? Qarab ham qo'ymaydi. Chunki bularga interesni emas u.
Ular hosil qiladi-yu bozorda. Tushundinglarmi? Bu yoqda ma'lumot olib turib, masalan, bookmap bo'ladi ularda. Misol uchun primoy translyatsiya bo'ladigan Chicago xomashyo birjasidan primoy translyatsiya bo'ladigan bookmap bo'ladi. Bookmapdan ular nima ma'lumotlar? Order book ma'lumotini oladi. Va-первых, birinchi o'rinda order book, ikkinchi o'rinda oladigan ma'lumoti уже likvid darajalari bo'ladi. Misol uchun ularga ham kimdir aytib berib turish kerak-ku. Bu yoqda misol uchun kichkina fondlar yoki qaysidir fondlar o'sha futuresda target qiladiganlar shu yerda stop turibdi. Misol uchun hamma eshitgan bo'lsa kerak, что bozor likviddan likvidga nima qiladi? Harakat qiladi. Bozor bir-birini likvidini yechadi. Likviddan asosiy maqsad nima? Shu katta fondlarda qanaqadir pribol olishi. Uni ham asosi bor. Hozir heatmapga o'tamiz u yoqda. Heatmapda tushuntirib beraman. Chunki u yerda не только likvid bor. Uni ham отдельный asosi bor. Shu likvidni futures narxlar aniq qiladi. Boshqaradi. Likvidni ham o'shalar qo'yadi, stopni ham o'shalar qo'yadi. Biz ishlayotganlar bo'lsa, o'sha kuxnya bo'lib ketadi. Tushundinglar-a? Bular real bozorga olib chiqmaydi. Biz brokerlar. Masalan, real bozorga olib chiqish uchun brokerlar ikkita sertifikat talab qilinadi. O'zi aslida brokerlarda A-book, B-book bo'ladi. Bu narsani ham men olib chiqqandan keyin tarqab ketdi bilgan bo'lsanglar. Misol, hamma aytayapti, kuxnya brokerlarda ham уже telefon qilishdi, boshqa narsa bo'ldi, gaplashdik, u bo'ldi, bu bo'ldi. Уже sekin-sekin nima bo'lyapti? Orqasi bu narsani ochilyapti. A-book bo'ladi, B-book bo'ladi. B-book, A-book real bozorga olib chiqadigan, real bozorga olib chiqish uchun ulardan ikkita sertifikat talab qilinadi. Hech qaysi sertifikat biz brokerlarda yo'q. Tushundinglarmi? A-bookga chiqish uchun. Значит, ular B-book ekan. Хорошо. B-book bo'lsin, kuxnya qilsin, gap so'z yo'q, lekin biz pulimizni yechib berish uchun ular o'zlarini avval nima qilish kerak? Sug'urtalash kerak. Shundagina siz agar katta pribol qilib beradigan bo'lsangiz, sug'urta sizni nima qilib beradi? Qoplab beradi pribolingiz bilan depozitingizni. Depozitingiz broker bergan taqdirda ham pribolingizni sug'urta qoplab beradi. Lekin biz brokerlarda даже sug'urta ham nima? Yo'q. Agar sug'urta bo'lganda bu sertifikatni biz bittasi telefon qo'ylar, bu sertifikat biz ko'rsatmaymiz, bunaqa hamma ko'rsatmaydi deyapti. Agar ularda sug'urta bo'lganda ular prям karilardi. To'g'rimi? Men javob yechib beraman pulingni. Oxirigacha sentigacha. Chunki men o'zim sug'urtalaganman. Sug'urta qoplab beradi. Misol uchun mashinaga ham majburiy sug'urta bor. Keyin qimmat kredit olsangiz 3 million, 5 millionga qiladigan sug'urta bor-ku, uzomida 3 yillik, 2 yillik. U sug'urta misol urib olsangiz polni oshiq bilan qoplab beradi-yu. Bu yerda ham xuddi shunaqa singari. Hatto o'zini o'zi bular nima qilmagan ekan? Sug'urtalamagan ekan. Shuning uchun uje oxirgi momentda yaxshi broker topish ham sekin-sekin nima bo'lyapti? Qiyinlashib ketyapti. Da, hech kim bilmaydigan joylarni ochib tashlashgan. Demak, bizni bookmap возможности, demak biz nima qilamiz ekan? Bu yoqdan ma'lumot olib turib, order book bilan likvid ma'lumotlarni, ya'ni haqiqiy fondlar, haqiqiy futuresda target qiladiganlarni ma'lumotini olib turib, bu yoqda target qilamiz. Tushundinglar-a? Bu yoqda savdo qilamiz. Nimaga imенно unaqa desanglar? Chunki grafiki bir xil. Bular bundan nima qiladi? Translyatsiya qiladi o'sha grafikni. Tushundinglar-a? Ya'ni fondlardan, shunaqa Chicago xomashyo birjadan primoy translyatsiya qiladigan SynCoreSwim, Ninja yoki shunga o'xshagan boshqa platformalardan bular MetaTraderga, TradingViewga o'sha 5-6-qo'l bo'lib translyatsiya qilib berar ekan. Demak, hedge fondlarga o'sha bizni target qilayotganimiz, biz lotlarimiz ko'rinmaydigan hedge fondlarga o'sha real bozorda ishlaydigan odamlar kerak ekan. Uchun bizdan hatto ularda hedge fondga kirish uchun 3 ta sertifikat talab qilinadi-da. Birinchisi risk kontrol bo'yicha, ikkinchisi texnik tahlil bo'yicha, uchinchisi fundamental tahlil bo'yicha. Fundamental tahlil bo'yicha o'sha anaqani olish uchun, sertifikatni olish uchun siz hatto ekonomikani o'qishda oxirgi bosqich talabasi universitetda yoki tugatgan odam bo'lishingiz kerak ekan. Значит, brokerga qanaqa aloqa joyi bor? Broker просто narx kotirovka qilib beradi, bo'ldi. MetaTrader o'sha yerdan o'zini pribilni oladi. Xizmat ko'rsatadi, terminal, bo'ldi. Misol, aloqa operatori, xuddi uni brokerga aloqasi yo'q. Hamma brokerga o'zini grafiki bo'ladi-yu. Ha. MT5 bilan MT4 dan o'zini qanaqa qilib bo'ladi? Ha. Uni aloqasi yo'q MetaTrader. Nima deysiz aka? Ozgina farq qiladi. Da.
narxda farq qiladi, grafikda emas katta ehtimol bilan. Nabarot futuresda grafik tiniq ko'rinadi narigindan ko'ra. Masalan, ertalabda tursanglar gap bo'lib qoladi bozor, to'g'rimi? Gap bo'lishining asosiy sababi bozor ochilishiga kutib turganda o'sha produktni kimdir sotib olmoqchi. Bozor ochilishini kutib turgan odam bo'ladi. Produktni sotib olmoqchi o'sha produktni. Katta pozitsiyada sotib olmoqchi, u bozor ochilishiga sotiladi, sinkorsium switcha bilan ko'rsatadi. MetaTraderga kirsangiz nima bo'ladi o'sha yerda? Gap bo'ladi. Chunki translyatsiya vaqti misol uchun sekundga kech qoladi. Shuni hisobiga bu yoqda translyatsiya, ya'ni bittasi vyaz, ikkitasi vyaz, uchinchisi broker, to'rtinchisi terminal, MetaTrader, shunga o'xshagan terminallarga o'tguncha qanchadir vaqt ketib qoladi va doli sekunddan bo'lganda ham qanchadir vaqt ketib qoladi. Demak, hedge fondlarga bizni target qilayotganimiz va o'sha qiziq emas ekan, o'sha yerda, qarochi, kallani ishlatib, bu yoqdagi jinnigetdi narsalarni o'rganib vaqt sarflagandan ko'ra, o'sha bozorga vaqtingiz ketsa ketsin, misol qiynaling, boshqa narsa qiling, lekin o'sha realroq qarashni nima vaqti kelgan. Tushundinglar-a? Realroq qarash lучше, чем undan ko'ra. O'tkazingchi keyingisiga. Kelinglar hozir ikkinchi tema, o'sha buni tushundinglar-a menimcha? Ikkinchi temada hozir klassika SNR, ICT, SMC shularga qanaqa bookmapni bog'lab ishlasa bo'ladi yoki qanaqa qilib ular bookmapda misol uchun order book ko'p, misol uchun order bookda ko'ringan zaявка ko'p joyga SMC yoki ICC da FVG zona yoki order block yoki qanaqadir zonasi to'g'ri kelib qoladi. Bilasizlarmi? Ba'zida ishlab qoladi u zonalar. Ba'zida o'sha zonaga qaramasdan nima qiladi? Ketib qoladi, stopingiz olib ketadi. Xuddi shu narsani tushuntirib beraman. O'tkazingda. Klassikada bookmap. Klassikani bitta повтор qilib olsangiz, shu yerda klassikada o'zi misol hamma bilsa kerak, shu yerda klassikani, to'g'rimi? Prям hamma biladi. Endi вопрос. Klassikada necha xil уровень bor? Ayting. Yo'q, уровень, daraja. Global, lokal, yanachi. Yanachi. Yo'q, u SNRga kirib ketadi. Global, lokal, fraktal, yanachi. Zerkalniy уровень bo'ladi, gap уровень bo'ladi, to'g'rimi? Gap уровеньni hozir sababini tushuntirdik. O'sha joyda order bookda zaявка bo'lmaydi. Katta pozitsiya sotiladi. Undan keyin biz anaqa terminalga kelguncha, MetaTrader brokerga kelguncha o'sha gap bo'lib qoladi-da. Bu yerda o'sha misol uchun 3100 narx tilla, 3099 narx, 3098 narx, shu orasida umuman zaявка qo'yilmaydi o'sha joyga. Tushundinglarmi? Chunki zaявка tashashga ulgurmaydi. Chunki bu yoqda katta ob'yomda narx nima qilardi? Sotib yordi. Katta ob'yomda sotib yordida, shuning uchun sras tashlab yoradi. Keyin bu dushida mana shu zonani по-любому gapni yopib beradi grafik degan gap. Tushundinglarmi endi? Chunki yop berishga narx должен, sababi bu yoqda zaявка yo'q. Bozor o'zini narxini quruq qoldirmaydi. Tushundinglarmi? Любой narxda zaявка bo'lish kerak. Misol uchun bu dushida bu yerda zaявка bo'lmadimi? Значит, katta igrok bu yerda shunaqa situatsiya bo'libdi. Kimdir katta pozitsiyada sotib olib deb turib 100 lot zaявка o'sha yerga nima qilib qo'yadi? Terib qo'yadi. Keyin katta igrok har doim pulini nakopleniyada olib kiradi. Nakopleniya ham klassikada bilasizlar. Ya'ni nima nakopleniya? Kim biladi? Hop, range. To'g'rimi? Range nakopleniya bo'ladi. Bozordagi misol uchun narx harakat qilyapti, selga range bo'ladi, korobka bo'ladi, uchburchak bo'ladi, bayroq bo'ladi. O'sha paytda katta o'yinchilar o'sha pozitsiya yig'ayotgan bo'ladi. Ya'ni qaysidir tomonga o'sha bozor situatsiyani tushunib turib, shu yerda yo buy ketadi yoki sel ketib qoladi. Yoki shu yerda ikki tarafga ham ketib turib, keyin qaysidir tarafga ketadi, likvidatsiya qilib yuboradi bozor katta ehtimol bilan. Tushundinglar-a? Xo'p, endi klassikada urvillar bor ekan. Global, lokal, gap urvin bor ekan, zerkal urvin, fraktal urvillar bor ekan klassikada. O'sha urvillar bozor misol uchun tasavvur qilinglar, struktura bilan harakat qilyapti. Strukturani tashqarisi bizga nima bo'lib beradi? Global urvin bo'lib beradi. Strukturani ichida hosil bo'layotgan urvillar nima bo'lib beradi bizga? Lokal urvin bo'lib beradi. Gap urvin qanaqa ekan? Narx gap bilan ochilganda bo'lar ekan. Zerkal urvin bitta narxda
по-любому atkat qiladi-yu, kuchli uring. Xuddi shunaqa joyga to'g'ri kelib berar ekan. Liniya desanglar, liniya ham global yoki lokal bo'ladi. Buni bilasizlar, ha? Global liniya tashqi strukturani hosil qilayotgan katta time frame'dagi, to'g'rimi? Lokal bo'ladigan bo'lsa, ichki strukturani ichida hosil bo'layotgan nima? Liniya bo'ladi. Xuddi shu situatsiya bo'ladi bozorda va iminda nimaga endi shu yerda klassikani o'tyapmiz. Biz bu narsani bilamiz-ku desanglar, bookmapga xuddi shu situatsiyani bog'lab olsa bo'ladi. Qanaqa qilib bog'lab olamiz deydigan bo'lsanglar, global time frame'da bookmapda CVD bor, bilasizlarmi? Nastroykisini men webinar tugagandan keyin tashlab beraman. U отдельно настройка. Sizlar ochiq turgan настройка emas, kunlik time frame, haftalik, oylik time frame'da ko'rsanglar bo'ladi. Ya'ni bozorda umumiy massasini nima qilib beradi? Shu narsani ko'rsatib beradi. Time frame'ga qarab, nastroykasi bizniki hozir ishlatayotganinglardan ozgina nimaroq bo'ladi? Boshqacharoq bo'ladi. Shu narsani tashlab beraman va klassikada shu yerda trend topib olib, CVD dan kirayotgan объемdan trendga teskari ishlamaslikka harakat qilasizlar ekan. Например, tasavvur qilinglar, men grafik bilan ishlamay qo'yganman oxirgi payt, ancha bo'ldi, ishlamayapman grafik bilan degan gapni misol kanalda eshitasizlar, ko'rasizlar, to'g'rimi? Targetni ko'rasizlar. Qaranglar, nima uchun grafikdan ko'ra unga bog'lanib qolganimiz sababi, avval men CVD ni bilib olaman. Masalan, 10,000 CVD bayda oxirgi haftada 10,000 CVD bayda bor. Oxirgi haftada. Значит, haftalik trend buy. Agar shu yerda narx, misol uchun pastga ketyapti-da, haftalikni kunlikka oladigan bo'lsam, kunlikda CVD 1000 minusda. Bu degani nisbat 1 ga 10, to'g'rimi? Ya'ni 10,000 dan 1000 kunlikda nima qilib ketyapti? Chiqatyapti. Lekin umumiy massani 1 ga 10 u, bir kichkinayu 10 dan. Shu sababli o'sha yerda ham men bayga pozitsiyamni nima qilib o'tiraveraman? Ushlab o'tiraveraman. Ya'ni uzoq muddatli target qilayotganda. Endi undan tashqari, masalan, shunaqa paytda, endi tasavvur qiling, shunaqa paytda agar tillarning narxi impuls bilan oqib ketdi o'tgan hafta, to'g'rimi? O'tgan hafta impuls bilan oqib ketdi. O'sha paytda mana nisbatda agar sizlar biladigan bo'lsanglar, 1 ga masalan, mana 10 deydigan bo'lsak, hozir. Masalan, mana 10 deydigan bo'lsak, nisbat shu yerda 1 ga 15 bo'lib ketdi. Ya'ni 10,000 покупка bo'ldi-yu, u yerda 10,000 dan ham oshiq 15,000 sotuv bo'lib ketdi haftalik time frame'da. Tushundinglarmi? U narsani kunlikda prям bilib olsanglar bo'ladi. Ujedan даже shu yerda strukturani ichida, ya'ni CVD ni nastroykasini to'g'rilab olib turib, kirayotgan massani orqasidan ergashsangiz ham hajabi teskari pozitsiya qilmaysiz shu yerda. Tushunyapsizlarmi? Misol, tilla oqiyapti, Telegram kanallar bay beryapti. Hamma bo'lgan bo'lsa kerak hammada. Kim slif qildi o'shunda? Slif qilganlar bo'ldimi tilla oqqanda? Stoplar bo'ldi, minuslar ancha bo'ldi. Bormi bir 20 ta odam qo'l ko'taringlarchi, kim slif qildi? Minus, slif. Lekin undan oldin rosa sel minus bo'lgan. Undan oldin buy ketayotganda sel minus bo'lgan. To'g'rimi? Polni ketdi-da, chunki qaytadi. Xuddi shunaqa. Shunaqa. Tushundinglar, ha? Ya'ni massaga nisbat 1 ga 15 bo'lib ketdi. Ya'ni 10,000 shu yerda sotuv bor, lekin uje sotib yorishlar soni 15,000 bo'lib ketdi haftalik holatda. Shuning uchun tashavvurda o'zini minimumini nima qilib qo'ydi oxiri? Yangilab qo'ydi. Shuni orqasidan, misol, siz massani orqasidan, demak, biz hozir ishlayotgan trend nimani orqasidan kelar ekan? Massani orqasidan hosil bo'lar ekan. Agar siz bu narsani o'rganib oladigan bo'lsangiz, massani holatini o'rganib oladigan bo'lsangiz, sizga o'zi klassikada liniya tortib o'tirish nima hojati yo'q ekan. Chunki bilasiz qaysi tomonga ketishini. Chunki kim покупка qilgan, kim sotib oryapti, qanaqa situatsiya, haftalik, oylik yoki kunlik holatda situatsiyani nima qilib turibsiz shu yerda? Bilib turibsiz. Shuni orqasidan ergashsangiz zo'r bo'ladi. Buni nastroykasini Muhammad Amin yozib qo'ying, biz Telegramga tashlab berishimiz kerak. CVD nastroykasini. Tushundinglar, ha? Ichiga kirib turib to'g'rilab. Savol bering.
Bizda chiqib ketamiz va kampir uchadi, boshqa bo'ladi. Bozor to'xtab qoladi bizda. Ya'ni kelsa уже qanaqadir ochiq yo'q qoladi, CV o'zgarib qoladi. Siz tashlaganda ham o'zgaradi. Yo'q. Qarang, istoriyani bookmapda skachat qilsa bo'ladi. Skachat qildik, Umumiy massani bitta hisoblaydi aka. O'zgarmaydi. Ha, massa bitta hisoblaydi, o'rtada grafik bo'lmay qoladi. O'shuning uchun maksimalni o'chirmang bookmapda. Yonib qolaversin, to'k ketsa ketsin. Ha, svet o'chmasa o'chmaydi, yonib qolaversin. Tushundinglar-a? Ya'ni biz aytayotgan mana klassikadagi liniya, trend nimani orqasidan hosil bo'lyapti ekan? Bozordagi massani orqasidan hosil bo'lyapti ekan, bu narsa po faktu. Endi urvinga to'xtalamiz shu yerda. Liniyani tushundik, liniya qanaqa hosil bo'lishini tushundik. Urvinga to'xtalamiz. Urvinga to'xtalamiz. Sizni global urvingiz bor. Tilla harakat qilyapti, minimumda urvingiz bor. Tepada ham maksimumda yoki mana shunaqa global urvingiz bor. Urvinning ichida tilla harakat qilyapti. Shu pozitsiyada siz SNRda ishlaydigan bo'lsangiz, doполнительный bookmapni biladigan bo'lsangiz, mana CVD turibdi, hozir tushundik-ku. Mana CVD. O'sha narsani prям 00 ga yaqin покупкачи ham, sotib olayotgan ham, sotayotgan ham haftalik time frame'da bir-biriga to'g'ri kelayotgan bo'lsa, SNRda ishlash koeffitsiyenti ko'payib ketib qoladi bu situatsiyada. Tushundinglarmi? Chunki sababi bozor nima bo'lyapti? Global yoki lokalda urvindan urvinga sakrab yotibdi. Tushundinglar-a? Ya'ni bitta narsani ichidan shu situatsiyada ham o'sha ikkita strategiyani holatini nima qilib olyapsiz? Bilib olyapsiz. Ya'ni shun bilan hamnafas bo'lib harakat qilyapsiz. Endi qarang, bu global, lokal bor-ku, bizda mana urvinlar bor, to'g'rimi? Lokal zonada urvinlar bor, mana chizib qo'ygan kichkina time frame'da urvinlarimiz bor. 5 minut, 15, yarim soat, 1 soatlik urvinlarimiz bor. Bu urvinlarni ham holatini endi haftalik emas, kunlikka o'tkazasiz. Tushundingizmi? Kunlikka o'tkazib turib, kunlikda ham 000 prям bir-biriga nisbat to'g'ri kelyapti. Bunaqa payt SNRmi, klassikami, ICTmi, urvin bormi solarasiz. Tushundinglar-a? Urvin bormi ishlarasiz. Misol uchun bu situatsiyani bilmagan taqdiringizda ham. Ya'ni grafikka misol prям grafiksiz ishlolmayman men degan odam shunaqa qilib shu situatsiyada bilib olsa bo'ladi. Shun bilan klassikani tugatdik. Ovozim eshitilyapti, tushunyapsizlar-a? Tushunmasanglar shunday vapros beringlar, chota hamma jim. Nima deysiz? Video qilib beraman. Tartiblab turib, o'sha bo'yicha qilib ketasiz. Nima deysiz? Ya, farq qilmaydi. Hammada har xil nastroyka bo'ladi. Ustunovka qilasizlar-ku. Misol YouTube'ni qarasangiz, YouTube'da bookmap bor edi-yu. Boshqa CVD, sizni qarasangiz, boshqa CVD, sizda time frame 1 soatlik bo'ladi, unda 1 kunlik bo'ladi. Nimaga meniki kam ko'rsatyapti, u ko'p ko'rsatyapti degan gap so'z bo'ladi-da baribir. Endi qaranglar. SMCdagi bookmapga yuzlanamiz. SMCdagi bookmapni ham agar siz shu yerda bookmap bilan SMC дополнительный qilganingizda ham misol ozgina shu prям massani tushunib olib turib дополнительный qilganingizda shu yerda koeffitsiyentini bilamiz. Keyin bitta ikkitasi Telegramdan tashadi, что aytaylik, manaqa вопрос bo'lgan. Qanaqa вопрос bo'lgan? Bolalar bookmap ishlamaydi, bozordagi lenta ishlamaydi. Chunki u futures, biz kunganicha target qilyapmiz, u yerda zaifkalarga ergashmanglar, teskari pozitsiya bo'lib qolishi mumkin degan gap bo'ladi. Gap bo'pti. U narsa prям yolg'on, buni dokazать qilib bera olmayman men. Nimaga desanglar, во-первых, bitta asos, что futures narxdan bizni CFD brokerlarimiz nima qiladi? Grafikni ko'chiradi. Tushundinglarmi? Bo'ldi, orqasidan yuradi. Shu narsani o'zi asos. Masalan, siz futuresda ma'lumot olyapsiz-da, hozir biz ishlayotganda bookmapda ma'lumot olyapsiz, o'zimizni MetaTrader'da nima qilyapsiz? Target qilyapsiz. Grafik bir xil-u. Ozgina o'rtada narxda nimasi bor? Raznica bor. Lekin misol uchun M1 time framegacha bir xil-u. Likvid olishgacha bir xil-u. Raznica agar grafikda raznica bo'ladigan bo'lsa, sizlar bilinglar, u yerda MetaTrader xato qilyapti. Futures narx emas. Misol uchun Sinkorson yoki Ninjada ko'ryapsiz, raznica qilyaptimi? Futures narx xato qilmayapti. MetaTrader'da qanaqadir problema bor, что narxni ko'chirayotganda kech qolish, uzilish, shunga o'xshagan narsa bor.
tushundinglar yoki likvidni to'liq olmaslik. Chunki sef xuddi shunaqa situatsiya bir kun YouTube'da ko'rib qoldim. Mirtohir akada zerka ochgan. Manaqa zona turibdi, zonani belgilagan. Bu Sinkorswimda. Sinkorswimda zonaga borgan, maksimumda yangilagan, likvid qilgan narx umumiy likvidatsiya qilgan. Xuddi shu grafik bizni anaqamizda, MetaTrader'imizda narx nima qilmagan? Bormagan. Chunki bularga kerak emasda likvidatsiya qilish. По-любому u yerda plichoda hisobiga odamlar ko'pchiligi nima qilib yoradi? Sliv qilib yoradi-da. Bu undan ko'ra nabarot realroq bo'ladi. Futuresda target qiladiganlar. Futuresdan ma'lumot olib bu yoqda target qiladiganlar uchun. Da. Misol uchun zonaga bormasdan narx ketib qolyaptimiz, o'sha yerdan ilashib olasizda. Nimaga zona bu? Misol uchun ICT da ishlaysiz, kunlik time frame'da shu maksimum deylik. Kunlik maksimumlarda nima deydi? PDH deydi, to'g'rimi? Kunlik maksimumlarda likvidlar bor deydi. Likvidlar bor. O'sha yerda siz o'ylanib o'tirasiz, nimaga likvid olmadikin? Nimaga bormadikin? Boradi deb o'rgatuvdi-yu. Bormasa kirma degan, to'g'ri, misol kirmasligingiz mumkin, lekin shunday zo'r situatsiyadan nima qurqib ketib qolasizda, shuncha kutib. Xuddi shu narsa bo'ladi bu yerda. Bu klassikani tushuntirib berdim sizlarga. Endi hozir sizlar bilan nimaga yuzlanamiz? SMC ga yuzlanamiz. Har birini misol uchun SMC da qanaqa termin bilasizlar, aytinglar, yozamiz. Qanaqa termin bilasiz? Order block, to'g'rimi? Order block. Yana nima, qanaqa termin bor? SMC o'rgangan bormi? Hamma o'rgangan bo'lsa kerak, to'g'rimi? Nima deysak? Boss charge struktura bor, u klassikada ham bor. Misol uchun misol uchun order block bor. Imbalance bor, to'g'rimi? Order flow bor. Order flow bor. Boss cho'ch bor. Bu отдельно tema. Yanachi? Supply demand bor. Kelinglar, hozir shu beshalasini bitta asoslab beraman. Qanaqa qilib ishlashi, nima uchun ishlashi va qachon ishlamasligini. Bo'ladimi? Xo'p, birinchi order flowdan boshla. Order flow nima? Order flow bloklar lentani ichida ko'rayotgan ob'yomda. Yo'q. Order flow umumiy komplex struktura bo'ladi. O'sha order flow ichida order blok bo'ladi. Xo'p, mana. Misol struktura byte, to'g'rimi? Manavi bizda minimum nima? Kuchli minimum, moyam kuchli minimum. Har bir atkat qilayotgan zona nima bo'ladi bizga? To'g'rimi? Yo'q. Tushundinglarmi? Order flow'ni to'liq tushuntirib bering siz. Gapiring oxirigacha. Order flow o'sha premium discountda pastda bo'ladi. O'sha yerda такой kichkina range ichida order block bo'ladi. O'sha order flowga narx kiradi. Keyin narx o'sha razonat olishni boshlaydi, lekin order blockga har doim kelmaydi lekin. Samarali birinchi order flowga kelsa bo'ldi. Order flow misol uchun narxni primerna shunaqa 50% holatiga nima qilib beradi? To'g'ri kelib beradi. Ichida order block bo'ladi, to'g'rimi? Order flow hozirda nakapleniya dediku, bozorga katta ig'roq pulini nimada olib kiradi? Nakapleniyada olib kiradi deydi. Men buni 2 yillik statistika qilganman. Ob'yom kirayotgan holatida, misol qanaqa ma'noda tasavvur qiling, обычный grafikda footprint degan narsa bor, bilasizlar, eshitgansizlar, footprintni switchning ichida ob'yomni yoritib beradi. Qancha kirganini. Misol switcha ketyapti, narx ketyapti. Mana bu joyda switcha bor, switchani soyachasi bo'ladi. Mana bu joyda switcha bor, switchani yana nimasi bo'ladi? Soyachasi bo'ladi. Soyachani uchida prям ob'yom kirgan bo'ladi. Bayga 200, 200, 100, 100. Ya'ni shu yerda nima qilyapti? Katta guruh bozorga nakapleniya qilib, mana uning uchun nakapleniya qiladi-da. Tushundinglarmi? Misol uchun, обычный kichkina time frame ga o'tadigan bo'lsanglar, narx manaqa yurgan bo'ladi. Da. Mana shunaqa bo'lgan bo'ladi. Обычный kichkina time frame ga o'tsanglar. Shu nakapleniya zona bo'ladi-da, shu yerdan katta ob'yomini nima qilgan bo'ladi? Olib kirib bergan bo'ladi va
agar shu yerda объемchilar misol uchun har bir накопленияni ular sun'iy ravishda qiladi futuresda. Buni bookmap'da ichida order book degan darsi bor, saytiga kirsanglar. Qanchadir ham summa angliyskida bo'ladi. Shunga kirib turib, misol angliyskiy tushunadigan bo'lsangiz, shu narsani doказать qilib berishgan ular. Tushundinglarmi? Uni ko'rgandan keyin men bu narsani nima qilganman? Test qilganman. Haqiqatdan ham cho'ta prosta narsa emas ekan order flow ham. Значит, mana shu yerda накопление bo'lar ekan deb turib, shu bilan har bir уже order flow'da ishlash koeffitsiyenti va order flow'da именно narx накопление bo'layotganini уже чувствовать qilganman. Va bu narsa doimiy bo'lmaydi. Bu narsaga agar siz ishonib targovать qiladigan bo'lsangiz, bu yoqdagi massadan tashqari holatda targovать qiladigan bo'lsangiz, minus yeyish ehtimolingiz nima? Kami 80% ga teng. Faqat order flow bilan targovать qiladigan odam bo'lsa. Kimdir bormi order flow bilan faqat targovать qilgan yoki zonaga kelganda ochadigan? Zonaga kelganda ochasiz, keyin orqaga yurib ketib qoladi. Yo'q, u bookmap emas, отдельный order flow o'zi bilan ham bunga qaramasdan undan avval. Ha, SMC bo'yicha siz aka ishlaysiz. Order flowda zelka ochganmisiz? Ha. SMC'ni o'rganganmiz. Undan ko'ra, chunki filtratsiyasi yaxshiroq. SMC maksimal harakat qiladi, risk rewardni baland qilish kerak. Bu narsa ham qiyinroq. Risk zonangiz u katta guruhda накопление qilayotgan zonasiga to'g'ri keladi. Накопленияning asosiy maqsadi o'zi aslida накопленияning asosiy maqsadi bozordagi объемni misol uchun manipulyatsiya qilish, trendni o'zgartirish. Har bitta накопление qilib, misol ichki tashqi strukturani hamma biladi, ha? Bu yerda biladiganlar, nima indamaysizlar? Ijolib bo'lib ketyapmanmi? Bilasizlarmi? Ichki tashqi strukturani hamma biladi, ha? Ko'pchilik biladi. Masalan, narx ketyapti. Mana tashqi struktura bo'yicha kuchli minimum. Narx ichki struktura bo'yicha ikkitani sindirib qo'yadigan bo'lsa, bu yolg'on nima bo'ladi? Sinish bo'ladi. Shuna yolg'on sinishda именно накопленияda bu yoqda объем olib kirganlar bor, u katta guruhlar. Именно shular shu yerda yig'ishtirishga harakat qiladi, bozor manipulyatsiya qilishga. Bu joyda futuresda ishlaydiganlar stopini qo'yib kirishi mumkin o'sha yerda. Biz emas, biz stopimiz ularga kerak emas. Ne интересно. Tushundinglar, ha? Demak, bu order flow ham o'zidan o'zi kelib qolmagan ekan. Uni ham tagi borib nimaga qadalyapti? Объемga qadalyapti-da borib. Oxiri tagi nima bilan tugayapti? Объем bilan tugayapti. Kirgan chiqqan zona bilan tugayapti. Xo'p, lekin order flow ko'p holatda ishlamaganmi sizda ham? Order flow. Order flow lekin katta traderlarda bu bozor ishlashi majburiy narsa emas-da. U keldimi, bozorga qarab ko'rish kerak, bir ishlaydi. Order flow bo'lyapti deb tipa o'sha yerda analiz qilib ketish kerak. Lekin ishlaganlar ko'p. Misol uchun kelgan odamlar bilan gaplashaman, order flow ichidan blok qidirardim. Blokka kelmasdan bir marta ketib bordi, keyingisidan order flowda o'zidan kirdim, keyin pastga tushib ketdi. Degan situatsiyada ishlash kerak degan. Shunaqa qilib bozorga olib chiqadi. O'shtaqa paytda sizda misol uchun накопление bo'lyapti, bayga объемingiz yig'ildi. Bu yoqda sizni tepada heatmap misol uchun anaqangiz bor. Heatmap o'zi issiqlik xaritasi bilsanglar kerak. Heatmapingiz bor. Heatmapga qarayapsiz. Heatmapda stopni olib turib, o'sha yerdan struktura o'zgartirib, ichki strukturani sindirgan taqdirda ham selga o'sha yerdan setup nima qilish kerak? Qarorish kerak maksimalniy darajada. Chunki tepada интересный zona уже nima qilmaydi? Qolmagan bo'ladi. Shuni hisobiga nima bo'ladi? Narx pastga tushib ketib qoladi. Order flow ham ishlamaydi, order block ham ishlamaydi o'sha situatsiyada. Baribir yana oxiri nimaga borib qadalyapti? Shu объемga borib qadalyapti. Boshqa nikak bozordan pul olib chiqish. Tushundinglarmi? Boshqa misol uchun 1000 xil strategiyani qo'llang, bu yoq aytayapti-yu, hech qaysi strategiya должен emas ishlab berishga. Tushundinglarmi? Ular prosta bitta narsani повтор ko'proq 60 ga 40, 70 ga 30 ishlab bergan.
shu yerda foizga nisbatan ko'proq chiqqan. U yerda risk kontroli yo'q odam по-любому 5 depozitini yo'qotadi. SNR bilan ICT qopti. Shuni tugatganimizdan keyin xudo xolasa o'sha u yog'iga strategiyaga sekin o'tamiz. Bo'ladimi? Xo'p, endi SNR ga o'tsak. SNR da indiyskisi bor, koreyskisi bor, yana Malayziyaniki bor, xili bor, to'g'rimi? Ha. SNR обычный bilasizlar, support and resistance deydi, to'g'rimi? Ya'ni u davno avvalgi narsa, просто nomini o'zgartirib, qanaqadir bir sotuv qilishyapti yoki shu narsani bir ham rekka olib chiqishyapti. SNR ruschasiga сопротивление, поддержка zona bo'ladi. Ya'ni сопротивление qiladigan и поддерживать qiladigan narxda. Support and resistance o'zbekchasi talab va taklif bo'ladi. Misol uchun bu yoq maksimum zonamiz, grafikda maksimum minimum bo'ladi. SNR support bo'ladi и resistance bo'ladi и support bo'ladi. Ya'ni support narx keladigan bo'lsa, narx поддерживать bilan tepaga ko'taradigan, narx boradigan bo'lsa, narx поддержка emas, resistance сопротивление qiladigan qaytaruvchi zonamiz bo'ladi shu yerda. Bu strategiyada bilsanglar, mana svichalarni soyasiga u darajada nima qilmaysizlar? Ahamiyat bermaysizlar. Главный maqsad sizlarda asosiy maqsad nima bo'ladi? Svichani tanasi bo'ladi, yopilishi bo'ladi. Svichani ichida nima situatsiya bo'lyapti? Hamma narsani misol shu yerdan bilib ketsanglar bo'ladi. Qaranglar, sizlar bilan klassika o'rgandik. Klassika qachon ishlaydi? Ideal ishlaydi. Trend bir chekkadan ekonomika zo'r bo'lgan paytda nima bo'ladi? Ishlaydi. Misol trend sell yoki buy bo'layotgan payt klassika ideal ishlaydi. SMC qachon ishlaydi? U ham bozor tixa bo'lganda nima qiladi? Normalni ishlaydi. Chunki tixa bo'lganda mana bu yerda blok chizasizlar-ku. Blokka keladi, blokdan atkat oladi, jicha pribel beradi, boshqa narsa bo'ladi. Уже amerikanskiy sessiya o'tayotganda yoki sessiya almashayotgan payti u ham nima qilib qoladi? O'chib qoladi. Chunki situatsiyani misol uchun Amerika sessiyada grafikda orqasida bo'layotgan situatsiya bu yoqda siz qidirayotgan blokka yoki flow, order flowlarga to'g'ri kelmaydi. Shu sababdan bu ham qanchadir ma'noda misol bozorda manipulyatsiya boshlandimi, bozorda katta guruh kirdimi, oqsoqlanib qoladi. Tushundinglar-a? SNR ham xuddi shunaqa, sezonli narsa. Nimaga sezonli desanglar, range bo'lganda zo'r bo'ladi SNR. To'g'rimi? Yoki struktura bir xil ketayotganda. Ya'ni lokal уровень, основной, bunda ham global bilan lokalni по-любому ishlatasizlar, klassikadagi narsani bunda. Misol uchun support topgani ham, resistance topgani ham. Именно shu zonalar ham bozorda normal holat bo'lgandagina nima qiladi? Ishlaydi. Значит, SNR ham hozirgi situatsiyada klassika ham, SMC ham oxiri borib nimaga qadalar ekan? Bozorda stabil holat bo'layotganda ishlash koeffitsiyenti yuqori bo'lar ekan, o'zi katta guruh kirib bozorda manipulyatsiya boshlandimi, manipulyatsiyaga uchrash ehtimoli misol ICT da ham ko'payib ketib qoladi. To'g'rimi? Bozorda katta guruh bo'ldimi, manipulyatsiya bo'lyaptimi, ICT da ham ko'payib ketib qoladi. Yana o'sha gap, chunki bu rost gap, qanaqa ma'noda, agar siz shu yerda grafikda ichida nima situatsiyani bo'layotganini bilsangiz, hacha o'sha yerdagi misol massani bilib, katta guruh kirib chiqayotganini bilsangiz, manipulyatsiya payti kirmaysizmi? Baribir oxiri borib shunga qadaladi. Iloji yo'q bundan boshqa. SNR ham, misol uchun klassika ham, ICC ham yoki SMC ham hammasi borib oxiriga, ob'yomda oxiriga borib qadalishga to'g'ri keladi. Misol uchun bu strategiyalar yangiliklarda yoki ekonomik holatlarda ishlash koeffitsiyenti yana nima bo'lib ketadi? Tushib ketib qoladi. Masalan, oxirgi 2 oy. Oxirgi 2 oyda misol uchun zonaga kelmasdan ketib qoldi, zonadan chiqib ko'proq yuraverdi yoki siz teskari pozitsiya ochdingizda misol uchun sizni prosatka tushib, sliv qilib tushmadi qaytib o'sha zonaga. Xuddi shunaqa situatsiyalar oxirgi payt ko'p bo'ldi. Plus siz buni strukturani ichini o'rgandingiz, massani o'rgandingiz, nima situatsiya ketyapti, qachon katta guruh kiryapti, time frame da o'rgandingiz, CVD da o'rgandingiz, undan tashqari sessiyani o'rgandingiz, qaysi sessiyada aktivnost balandligini va qaysi sessiyada kirishlar oqimi ko'pligini o'rgandingiz, дополнительный sizga yana ekonomika kerak bo'ladi. Tushundinglarmi? Masalan, Trump misol prezident bo'ldi. Prezident bo'lgandan keyin bozorda itak hamma manipulyatsiya kutdi.
Sababi Tramp bilan Pavel kelisha olmaydi. Ekonomik tarafdan misol uchun ozgina tushuncha berib ketish, yerda bir 5 minutlik Tramp bilan Pavel kelisha olmaydi. Pavel foiz stavkani shunday ushayman, normal ketyapti yoki foiz stavkani tushiraman deb yotibdi. Tramp bo'lsa foiz stavkani ko'tarib, qarzini dollar, misol Amerikani qanchadir trillion dollar qarzi bor tashqaridan. 30 trilliondan ortiq qarzi bor. Agar u foiz stavkani ko'tarib turib Tramp должностida u foiz stavkani ko'tarib turib Tramp o'sha yerda pulni qadrini tushiradigan bo'lsa, o'zini mahsulotlari bilan nari trilliondagi qarzini to'lash koeffitsiyenti nima bo'ladi? Kamayadi. Yoki foiz stavkani ko'targandan keyin pul qadrsizlangandan keyin bu yoqda nima boshlaydi? Pechat boshlagani, misol pul chiqargani, pul pechat boshlagani unda nima bo'ladi? Возможность bo'ladi. Uni orqasidan davlatlarga soliq qilyapti, yana qanaqadir kirayotgan tovarga qanaqadir protsent qo'yapti. Ya'ni bozorda volatilность olib kiryapti. U maqsadi foiz stavkani tushirish birinchi maqsadi. Ikkinchi maqsadi, logichni o'ylasak, ekonomik tarafdan o'ylaydigan bo'lsak, foiz stavkalari tiqyapti. Itak Amerikada ko'pchilik aksiyaga yoki kriptovalyutaga o'tib ketgan juda ham ko'p. To'g'rimi? Misol uchun Yaponiyada ko'p kriptovalyuta, misol uchun 5 dunyoda qanchalik protsenti Yaponiyaga to'g'ri keladi, kriptovalyuta olganlar ko'p. U kriptovalyuta olish uchun pulni nima qilyapti? Balansga solyaptimi? Poполнение qilib, mana davlatning ichidagi pulni olib chiqyapti, rinkka tiqyapti. Davlat ichida o'shini miqdoridan, misol uchun ishchi soni ko'payib ketishi, misol ishsizlar soni ko'payib ketib qolishi mumkin. Chunki kimnidir oyligini kesib yoki kimdadir, misol katta milliardi bor odamlar boshqa biznes qilishni, pulni aylantirishni o'rniga bu yoqqa tiqib qo'yapti. Tushundinglarmi? U ham foyda beradi, bu ham foyda beradi, lekin o'zini nima qilgisi kelmayapti? Qiynagisi kelmayapti ular. Risk qilgisi kelmayapti, bu yoqqa tiqyapti. Kriptovalyutaga, aksiyaga ular uchib yotibdi, Nasdaq, S500, 330lar uchib yotibdi. Tramp kelgandan keyin imенно shular uchun bozorni manipulyatsiya qildi. Maqsad nima manipulyatsiya qilishdan? Чтобы ular ham ahmoq emas, u shuncha odam pul tiqib yuborgan, bozorda manipulyatsiya bo'lsa, u pulni по-любому qiynalib topgan ular ham. U nima qiladi? Bozordan olib chiqib davlatga yana qaytarib olib kirish uchun shu pulni. Tushundinglarmi? Hachabi misol uchun katta igroksiz, 100 milliard pulingiz bor, volatilность bozorda oqib yotibdi. Siz pulingizni qiynalib topgansiz, nima qilasiz? Bozordan olib chiqasiz. Obnalit tusha olmaysiz. Chunki bu yoqda nima bo'lyapti? Foiz stavka o'zi kiradigan joyiga kirib yotibdi. Ya'ni bir-biriga protiv bo'lib, Pavelning gapi Trampga o'tmaydi, Trampning gapi Pavelga o'tmaydi, siyosiy ahvol yaxshi emas. Siz nalichka holatda dollarda ham ushlab tura olmaysiz bu narsani. Tushunyapsizmi? Undan keyin nimaga tiqasiz? Eng zo'ri tilla deysiz, tillaga olib borib tiqasiz. Tillaga tiqsangiz, tillani kimdan olasiz? Davlatdan olasizmi? Davlatning budjetiga yana nima kelyapti? Pul kelyaptimi? Produktini sotyaptimi? Itak. Pul kelayotgandan keyin qanaqadir возможность oshyapti. Volatilность hisobiga boshqa bozorlar tushyapti, tilla bo'lsa zonaga qaramasdan uchyapti. Hamma pullar yo'ldan chiqib ketgan. Demak, bu yoqqa buni ichini o'rganganingizdan keyin ham ekonomikani plus дополнительный qiladigan bo'lsangiz, gullaysiz. Xudo xolasa. Xo'p. Bunga kelganda ikki bo'ladi-ku. O'sha joyda razor qilishni sifda tushuntirib. Ana hitmapdan keyin ana dams bor-ku, ana strategiya bor-ku, именно o'sha haqida aka. Da. Shu haqida. Tushundinglar-a situatsiyani? Bu yerda nima bo'layotgan? Bo'ldi, buni tugatamiz. Polni tugatamiz. Keyingi prezentatsiyani oching. Bookmap'dagi hitmap haqida hozir qisqacha возможностьlari haqida, misol Bookmap'dagi hozir объем haqida gaplashdik. Bookmap'dagi emas, bozordagi объем haqida gaplashdik. Ya'ni bozorda объем kontrol qilishiga hammamizda nima bo'ldi? Awareness bo'ldi. Po faktu u narsani tushuntirib berishga harakat qildim. Tushundinglar-a? Endi именно Bookmap'dagi hitmap haqida gaplashamiz. Hitmapni yaxshi tushunmaydiganlar ham bor ekan. Misol, ana vebinarlarni ko'rgan, vebinarda endi bab to'liq tushuntirilmagan, shu mana shunaqa narsa bor deyilganda, qo'pol qilib aytganda. Tushuntirilmagan. Hozir shu haqida tushuntirib berishga harakat qilaman. O'tkazingchi. Hitmap bu oddiy grafik emas, bu real vaqtda bozorga kirib chiqayotgan buyurtmalarni ko'rsatadigan ko'z. Ya'ni bizga объем kerak. Объемni biz ko'rishimiz kerak. Объемni ko'rish uchun bizga nima kerak ekan? Hitmap kerak bo'lar ekan.
oddiy chiziqli grafiklar narxni ko'rsatadi, lekin heatmap esa kimlar, qayerda va qanday kuch bilan narxni ushlab turganini ko'rsatadi. Tushundinglar-a? Ya'ni bozorda kim qaysi pozitsiyada, kim kiryapti, kim chiqyapti, hamma narsani bu narsa ko'rsatadi. Ikkinchisi, ya'ni biz faqat nima bo'lganini emas, nima bo'lishi mumkinligini ham oldindan ko'rish imkoniyatiga nima bo'lamiz ekan? Ega bo'lamiz. Misol uchun grafik yuryapti, yurgandan keyin nima bo'lganini bilasiz, to'g'rimi? Misol uchun strategiya bor, klassika, misol yorsa ketadi, misol vakf bo'lishi mumkin. Vakfni biladiganlar bor ham bu yerda. Nimaligini, ha? Misol manipulyatsiya qilib turib bozor ketib qolishi mumkin qaysidir tarafga. Bunaqa situatsiyani o'sha hosil bo'lgandan keyin ko'rasiz yoki 50 ga 50 yoki 70 ga 30 strategiyasiga qarab shu yerda nima qilasiz? Risk qilasiz. Blokingizga keladi, zonangizni yoradi, liniyangizni yoradi, shunaqa qilasiz. Lekin bu yerda nima deyapti? Nima bo'lishi mumkinligini ham oldindan nima qilsa bo'ladi? Pozitsiyani aniqlab olsa bo'ladi. Ikkinchisi, rangi qanchalik to'q bo'lsa, heatmapda hamma biladi, bu yerda. Hozir gapiravering, ha? Heatmap shunaqangi narsaki, bozorda grafik bilan emas, manaqa chiziqlar bilan, mana ko'ryapsizlarmi? Xuddi shu narsalar bilan, ya'ni bozorda qayerda stop bor, bozorda qanaqa situatsiya bo'lyapti, bozorda misol uchun bu yoqda trendi, ya'ni heatmapga qarab turib trendni aniqlab olsa bo'ladi. Shu narsani ko'rsatadigan narsa heat issiqlik, map issiqlik xaritasi. Например, qayerda bozorda qaysi narxda aktivnost bo'ladigan bo'lsa, shu zonani nima qiladi? Qizartirib ko'rsatadi. U zonada, значит, bozor sizni manipulyatsiya qilishi mumkin. Tushundingizmi? U zonagacha yo bozor likviddan likvidga harakat qiladi. Likvidni heatmap ko'rsatadi. Sizdan misol uchun yolg'on emas, rost heatmap bo'ladi. Bu yerda ham heatmap ikkiga bo'linadi. Hozir bu temani tushuntiraman. Rost heatmapni topib shu tomonga harakat qiladigan bo'lsangiz, pozitsiyangizni aniqlab ketadigan narsa. Misol uchun, mana shu bookmapdagi grafik. Biz ishlayotgan trading viewdagi grafik. Endi raznicasini qarang. Trading viewda bizda bunaqasiga switcha bo'ladi, bordi keldi switcha bo'ladi. Bunda o'sha ichidagi situatsiyani ko'rsatyapti. Qayerda aktivnost baland, qayerda sotish kerak, qayerda sotib olish kerak, kim sotyapti, kim olyapti, shu narsani ko'rsatadi. Tushundinglar, ha? Ya'ni agar hozirgi grafik bo'yicha rangi qanchalik ko'k, to'q bo'lsa, shunchalik katta o'yinchi o'z pozitsiyasini o'sha yerda ko'rsatyapti. Masalan, katta o'yinchi pozitsiya ko'rsatmasligi mumkin u yerda situatsiyada, misol u по-любому maqsad ko'rsatmasligi treyderga degan narsa bo'ladi. Buni ham yo'li bor. U yerda stop bilan iceberg bo'ladi. Bozorga yashirin kirayotgan, объемda olib chiqib ko'rsatadigan, u yerda bookmap ichida yana bitta возможность bor. Bu narsani ham hozir o'tamiz. Ko'rsatadi. Masalan, heatmapda to'q sariq yoki qizil zonalarni ko'rsangiz, bu yerda katta buyurtmalar jamlangan va bu joyda odatda narxning qaytish nuqtalari bo'lishi mumkin. Bu misol uchun o'zimdan o'zim olmadim. Bu narsani, bu prezentatsiyani qilyatib, katta treyderlardan olingan prezentatsiyalarda perevod ketyapti bu yerda. Tushundinglar? Ya'ni o'zimdan o'zim to'qib olmadim bu narsani. Uchinchisi, heatmap fake buyurtmalarni ham fosh qiladi. Hozir aytdim, u ikki xil heatmap bo'ladi. Bittasi fake bo'ladi, bittasi haqiqiy bo'ladi. Haqiqiysiga qarab trend bilib olsangiz bo'ladi deb. Bozorda ko'p yirik treyderlar soxta buyurtmalar, spoofing qo'yib boshqalarni aldashga harakat qiladi. Heatmap yordamida siz soxta buyurtmalar, tez yo'qoladigan yoki ko'chadigan buyurtmalar va haqiqiy niyatdagi buyurtma, doimiy qoladigan va bajariladiganlar o'rtasidagi farqni ham nima qilishingiz mumkin? Aniqlab olishingiz mumkin ekan. Uchinchisi, aka, bundan keyin heatmap temasi bo'ladi-da. Avval возможностьni ko'raylik, undan keyin o'shani grafik bilan, anaqa bilan ko'rsatib beraman. Bo'ladimi? To'rtinchisi, heatmap bu botlar urushini ham fosh qiladi. Ya'ni bozorda algoritmik treyderlar, botlar o'zaro kurashadi. Ya'ni katta hedge fondlarda hammasida bitta strategiyaga moslashtirilgan bot bo'ladi. Ya'ni robot, tushundinglarmi? Misol uchun aytaylik Wall Street, hammasida robot bor. Stabil dohod qiladigan yoki o'sha yerda scalping qiladigan yoki martingale qiladigan, faqat ular algoritmi hozirgi biz 5000 nari sotishdi-yu robot. Unaqa robot bo'lmaydi ularda. Umuman boshqacha robot bo'ladi. Kim robot olgan? Maza qiling. Ya'ni bozorda algoritmik treyderlar, botlar o'zaro kurashadi. Heatmap yordamida siz bu botlarning qanday qilib narxni manipulyatsiya qilishga harakat qilayotganini jonli tarzda ko'rishingiz mumkin. Unda ham o'sha yerda impuls bilan
o'sha heatmap ranglari bilan ajratib olasiz. Bu narsani o'qish kerak, prosta ko'rib tushunmaysiz. Endi o'qishni ham o'rganamiz bundan keyingisida, strategiyada. 5-inchisi, heatmap orqali ko'rinadigan yirik devorlar narxini ko'pincha magnit kabi tortadi. Misol uchun sizlar aytganmi, heatmapga boradi. To'g'rimi? Katta tepada ob'yom bo'lsa deb. Kimdir aytdi, что tilla uchayotganda rosa tepada to'planib ketdi dedi, to'g'rimi? Oxirgi moment, oxirgi 2 oyda. To'g'rimi? Ha, siz aytdingiz, tepada to'planib ketdi dedi. Iminni o'sha narsa magnit qilib tortadi narxni. Yirik limit buyurtmalar, masalan, 1000 lotlik buyurtma narxni o'ziga tortadi, chunki treyderlar bu zonalarni maqsad sifatida ko'radi. Ya'ni heatmap orqali qaysi narx darajasiga tomon harakat bo'lish ehtimoli yuqori ekanligini oldindan bilib olsangiz bo'ladi. Ya'ni bu yerda 50 ga 50 koeffitsient emas, 70 ga 30 bo'lib qoladi. Tushundinglarmi? Ya'ni buy sellmikin, sell buymikin deb emas, ha, bayroq ekan deb yoki selroq ekan deb 70 ga 30 bo'lib qoladi koeffitsient. Bunga дополнительный strategiyalar qo'shsangiz, приблизно olib chiqib ketasiz. 6-inchisi, heatmapda iceberg order, ya'ni muztog' buyurtmalari izlarini ko'rish mumkin. Iceberg buyurtmalar bu katta buyurtmalarning kichik qismi ko'rinadigan, lekin aslida juda katta hajmni o'ziga ichiga olib kiradigan maxsus buyurtmalar. Ya'ni ular zaявка tashlamaydi bozorga, primoy kiradi. Tushundinglarmi? Katta ob'yom bilan primoy bozorga kiradiganda ham heatmapda o'sha bookmap ichida nima qilish mumkin ekan? Ko'rish mumkin ekan. Heatmapdagi doimiy yengil chaqnashlar va narxning yutib olinishi orqali bu kabi yashirin kuchlarni aniqlash mumkin ekan. 6-inchisi, 7-inchisi, heatmap professional va market makerlarning harakatlarini ochib beradi. Oddiy grafikda professional yirik o'yinchilarning harakati ko'rinmaydi. Chunki oddiy grafik u. Heatmap esa bu ko'rinmas kuchlarni sizga ko'rsatadi va hatto ularning qayerda niyat qilganini ham ochib beradi. Qaranglar, heatmapni nima uchun ishlab berishini hozir tushuntirib beraman. Tushundinglar-a? Daftaringizga yozib qo'yinglar. Heatmap har doim bozorda magnit bo'lmaydi. Birinchisi, shuni yozib qo'yinglar. Endi asoslab beraman. Maksimalni yozib olinglar. Heatmap har doim bozorda magnit bo'lib bermaydi. Bozor heatmapga borishga должен emas, qaysidir vaziyatda. Lekin uni ham bilasiz, qaysi vaziyatda должен, qaysi vaziyatda должен emasligini. Tushundinglar-a? Qaranglar. Heatmap aytayapman, bozorda umumiy grafikda olib qaraydigan bo'lsak, bizda heatmap bor. Qizarib yonib ketgan, prям shu zona. Qizarib yonib ketgan. Heatmap bozorda struktura tuzilishda ham katta ahamiyatga ega bo'ladi. Qachonki bundan avval shuni tushuntirib ber. Masalan, struktura bor, klassikada yoki обычный bozorda struktura ketyapti. Обычный bozorda struktura ketyapti. Tasavvur qiling, buy ketyapti. Heatmapingiz bor, buy heatmapni olyapti, pastda narx tortadigan hech nima bo'lmaydi. Atkat qilgan zonaning tepasida yana heatmap bo'lib qoladi. Narx yana buy ketadi, heatmapda likvidni oladi, yana darshi narx atkat qilayotgan payti yana bu yerdan ob'yom kiradida, tepada yana nima bo'ladi? Kirayotgan ob'yomda narx atkat qilgandan keyin kirayotgan ob'yomda nimasi hosil bo'ladi? Likvidi bo'ladi. Boradi, xuddi shunaqa qilib mana grafikda ham ko'rishingiz mumkin. Strukturani aniqlab olsanglar bo'ladi. Masalan, mana yerda bizda heatmap bor edi, ko'ryapsizlarmi? Bordi, oldi, orqaga qaytayotganda orqada interesni nima yo'q? Hech nima yo'q. Orqaga qaytayotgan payt tepada yana nima hosil bo'lib qoldi? Heatmap hosil bo'lib qoldi. Hozirgi chizgan narsa. Yana narx bordi, urdi, situatsiyani bildida, endi pastga atkat qilayotganda mana yerda heatmap bo'ldi, bu yo'qolib qoldi. U yo'qolayotgan situatsiyada tepada yana nima bo'lib qoldi? Chizib qo'ydim. Yana nima bo'lib qoldi? Yana paydo bo'lib qoldi. Yana maksimumga bordi, pastga tushayotganda mana yerda heatmap bo'ldi. Heatmap chunki stop losslarni, chunki katta treyderlar pozitsiyaga kirayotganda qo'yilgan stop losslar. Qayerda ko'p stop bo'lsa, o'sha zonaga maksimalni bor berishga harakat qiladi bu narsa va struktura bilan pastdagi mana zonani ham oldida yana ko'tarildi. Pastga tushayotdi, pastda maqsadi yo'q, yana ko'tarildi. Eng tepagacha xuddi shu struktura bilan nima qildi? Hozir doskada chizgan struktura bilan nima qildi? Ketdi, bordi. Lekin razvorot boradigan joyiga borib turib, likvidni olmasdan nima qildi narx? Tushib ketib qoldi. Nimaga likvidni olmaydi, kim biladi? Yana chiqadi, gap so'z yo'q, chiqadi. Menimcha ko'p odam o'shani kutsa kerak, o'sha borsa. Boradi, ko'p. Yolg'onchi. Yo'q, yolg'onchi bo'lsa yo'lda yo'qolib ketish kerak, yolg'onchi emas. Nimaga?
pastda stop ko'payib ketgan. Pastda ham ob'em bor. Ko'paygan. Yo, mana qaranglar, maksimumga chiqdi, to'g'rimi? Lekin olmasdan tushib ketib qoldi. Nimaga? Ko'pador tek profit. Yo, tek profit emas, stop buni. Ya, undan oldin misol uchun shuncha likvid bo'ldi, ha? Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, 5-likvid ekan katta. Nimaga o'sha katta nomadi? Yo'q. Pastda stoplar deydi. Selga limit yo'q u yerda. U yerda faqat stop bor. Masalan, tasavvur qiling, endi mana qaranglar. Bozorda stop chiziladi, ha mana. Stop o'sha tepadagi zona. Yonboshida COV degan narsa bor, bilasizlarmi? U yerda 200, 100, 120 qilib nimani ko'rsatadi? Zaifkani ko'rsatadi. Tushundinglarmi? Limitni order bo'ladi. Buni chekasida u netda limit bormi? Yo'q. Narxni demak, stop loss emas, limit tortar ekan. Tushundinglarmi? Demak, misol uchun sizlarda hitmap ishlamadi, menda mana zonaga bordi, o'sha yerdan misol qaytib ketib qoldi deysiz. Qaytib ketadi, u payt ob'em bo'lmaydi. Qaytib ketgandan keyin o'sha yerda yana zaifga bo'lib qoladi, undan keyin ikkinchisida boradi zonaga. Tushundinglarmi? Agar murakkablik qilayotgan bo'lsa, aytinglar, mana situatsiyani tushunmadim deylar. Holat bularda tepada ham bo'ladi, pastda ham bo'ladi. Tepada 600 turibdi. Hozir o'shadan aniq qilib beraman. Shuni davomida bor. Stoplarni urish uchun limitni orderlarni kattasini qo'yib, o'sha joyga Qarang. Endi mana shu yerda sizni qo'ppog'ingizni oching miyangizni. Masalan, katta igroksiz 1000 lotda tillani oldingiz. Narxni ko'taryapsiz. Siz katta igroksiz, prям 1000 lot. Mas'ul 10 ming tiqordingiz ana. Milliard tiqordingiz. U narx ko'taryapsiz siz. Uni sotishingiz uchun nima kerak, во-первых? Klient kerak narx ko'tarilgandan keyin, to'g'rimi? Misol uchun tilla olyapsiz, tillaning narxi 3000, 5000 bo'lib ketdi, 6000 bo'lib ketdi. Uni tappada sotaman desangiz, birov yo'q, olmayman tilla desa, faqat o'zingiz olgan bo'lsangiz produktni kimga sotasiz? To'g'rimi? Endi qarang. Katta igroksiz, ob'em oldingiz, ko'taryapsizda, tepada odamlarda stop losslarini, ya'ni majburiy zelkami minusda yopaman shu yerda. Ya'ni misol uchun futuresda ishlasa buy sell bo'lmaydi u yerda. U yerda yo nechtadir ob'emni belgilab sotib olasiz. Sotib olgan ob'emingizni yopishingiz uchun o'sha ob'emni belgilab sotib olishingiz kerak. Spot degandek bo'ladi. Yoki agar o'sha yerdan short ochaman desangiz, ochgan pozitsiyangizga yana qo'shimcha qilib turib o'sha yerda lotingizni kattatirib ochasiz. U yerda ham futuresda ham xuddi shunaqa situatsiya ketadi. Ya'ni siz 10 mingda olib oldingiz, narx ko'taryapti, o maza zo'r, lekin toppada sotaman desangiz klient yo'q-ku, ular o'zlariga manolar ular uchun klient bo'ladi. Stop losslar. Stop losslar majburiy zelka, u yerda minusda nima bo'ladi? Yopiladi. Ya'ni bu olgan tovar ularga nima qiladi? O'tib ketib qoladi. Shu sababdan hitmap bo'lgan joyga katta igrok nima tashlaydi? Zaifga tashlaydi. Men shu yerdan sel olaman deb. Yoki nima qiladi? Sel olaman yoki bay olaman deb turib zaifga tashlaydi. Farqi yo'q bay selligin. Zaifga bor joyga bu yoqda misol sizni 1 million yoki 2 million dollaringiz bor, siz ham qo'shimchasiga sel olib keta olasiz tashlaydi-da. Ha, qayta ekan. Zaifkani ko'rib qoldim. Misol stakanda zaif ko'rdim deb turib, sel olib ketasiz, stopingizni yana o'sha yerga qo'yasizmi? O'shdaqa payt bu yoqda minimumdan olgan odam pozitsiyasini sizga nima qilib yuboradi? Almashtirib yuboradi, o'tkazib yuboradi. Minus qilgan kim qoladi? Siz qolasiz. Endi bozor likviddan likvidga harakat qiladi degan narsani mohiyatini tushundinglarmi? Nima uchun bozor likvid qilar ekan? O'zini tovarini pribelda qayta sotib yuborish uchun. Tushundinglarmi endi? Xuddi shunaqa pozitsiya bo'ladi. Demak, mana hitmap nimaga ishlamagan ekan? Bu yoqda nimasi yo'q ekan? Ob'emi yo'q. Tushundinglarmi? Ya'ni massa уже bu yoqqa borib, ob'em bilan olib ketguncha narx nima qilib yuborgan? Sel ob'em ko'payib ketib qolgan. sotgan bo'ldi. Sotgan. Lekin o'sha ob'em ham sekin yaqinlashib yo'q, joyida yo'q. U yolg'on hitmap bo'ladi. Fake bo'ladi. U manipulyatsiya bo'ladi. Masalan, bunda ham xuddi shunaqa situatsiya bo'lishi mumkin. Bu уже yurib bo'lgan grafik. Например, tasavvur qiling, shu yerda stop losslar turibdi, narx harakat qilyapti, naryoqda 1000 turgan bo'lishi mumkin-da.
narx tagiga kelganda zaявkani nima qilib yuboradi? Atmen qilib yuboradi, tovarni nima qilib yuboradi? Sotib yuboradi o'sha holatda. Tushundinglarmi? Misol, klient chiqib qoladigan bo'lsa. Вот именно. Hop. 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 Ko'rsatadi aka. Qarang, u narsani nima ko'rsatadi? Kim berdi savol? Ha, siz berdingiz. Narx nimani hisobiga o'sha yerda urush boshlansa, nimani hisobiga narx ko'tariladi? Katta investor, puli bor odamlar pulini xavfsiz, ya'ni misol Ukrainada urush bo'lyapti, Ukrainada milliarderlar risk qilgisi kelmaydi. U davlatdan urush boshlanganda hamma milliarder nima qildi? Chiqetdi. Pulini qanday yechdi? Tilla olib jo'natdi. Tushundingizmi? O'sha paytda bu nima qiladi? Bu yoqda CVD degan narsasi bor edi, qani? Ha, bunda yo'q ekan. Обычный grafikni ochsangiz, o'sha yerda ko'rsatadi, nechta odam qanaqa pozitsiyada turgan. Pozitsiya bayga kattayib ketyaptimi, impuls bilan o'tyaptimi, normalniy zaifga boraverdi bayga. Tushundingizmi? Demak, uni ham nima qilar ekan bu? Ko'rsatadi. Даже yangilikda ko'rsatadi-ku aka. Xuddi shunaqa. Hukmat olganman sizlarda. Anaqani hozir unga masalan tillardan boshqa narsa o'zgartira olmaymiz-da. Ani linzani boshqa narsalarga ko'rsatadi, faqat tillaga mixlanib masalan Bitcoin yo nimani. Bitcoin ko'rsatadi aka. Ha, bo'ladi. Bitcoin ko'rsatadi. Mashinga o'xshaganmi Ha, yo'q, bir xil bo'ladi. Shunga o'xshagan. Yozib olinglar, bookmap orqali nima qilsa bo'lar ekan? Strukturani topsa bo'lar ekan. Heatmap orqali strukturani topsa bo'lar ekan, yozib qo'yinglar. Yo'q, limit yonboshda yozilganmi? Keyin marketni order bo'ladi, limitni order bo'ladi. Marketni order iceberg degani? Limit bo'ladi. Market order уже прямой kirgan bo'ladi. Iceberg kirayotgani marketni order. Da. Mana bu ortda yozilgan bo'ladi. Nima? Bitmapti, u tarafda nomer bo'ladi. O'shini aytayapman-da. Hozir agar nomer bo'lmasa, lekin zona qizarib yotgan bo'lsa, ishlamaydi. Tushundingizmi? Ha. Ko'pincha mana sharikatga adoga qaraymiz, to'g'rimi? Sharikka по-любому qaraymiz aka. Hozir lekin qizil juda ko'p bo'ldi, lekin bayga ketgan. teskari bo'ladi sharik aka ishlash. Razvorot, masalan tasavvur qiling. Razvorotda masalan narx kelyapti, bookmap bo'yicha likvidni olyapti. Likvidni olayotganda sharikning katta qismi 70% qizil edi, ko'rayotgan bo'lsangiz. Avval sel tashlab, undan keyin ketyapti. Shu sharik teskari ishlaydi o'sha pozitsiyada. Tushundingizmi? Ya'ni sharikda 70%, 80% bay ko'ryapsizmi? Likvidga borganda. Tushundingiz-a? Likvidga borganda bay ko'ryapsizmi? Значит, likvidni olibla ketadi. Sel. Ha, olibla sel ketadi. Teskari pozitsiya qiladi. Ha, kerak. Qaranglar, Heatmap bozorda strukturani aniqlashda yordam beradi. Yozib qo'yinglar shuni. Heatmap bozorda strukturani aniqlashda yordam beradi. 1. Bozordagi stop losslar hajmini aytadi. Bozordagi strukturani 1. 2. Bozordagi stop losslar hajmini 3. Bozordagi massa nisbatini ya'ni bayga ko'p, selga ko'p. Bozordagi massa nisbatini 4-si aktiv bo'layotgan orderlar yoki aktiv bo'lmaydigan orderlarni oldindan aytib beradi. Aktiv bo'layotgan orderlar yoki aktiv bo'lmaydigan orderlarni nima qilib beradi? Oldindan aytib beradi. Kim bir hafta statistika qilib shu strategiya bo'yicha bundan keyingi damber dedim-u. Shuni bir hafta u normalniy strategiya Swift bilan ishlanadigan bir hafta test qilib demo akkauntmi, propmi, realmi farqi yo'q. Stabil bir hafta o'sha aytganimdaqa savdoga kirib
anaqasini ko'rsatib beradigan bo'lsa, rezultatini. Probda bo'ladigan bo'lsa, stabil ishlagan bo'lsa, biz ofisimizga bitta odam kerak. Bir hafta. Katta time frame'larda ko'p ishlaydimi? Katta yo'q, farqi yo'q ekan. Yozib ketish. Qaysi gapda aka? Agar bundan keyingi domen bir strategiya dedim-u, shuni bir hafta yoki 2 hafta chotki biz xohlagandaqa men tushuntirib beraman. Shu bo'yicha kimdir chotki qilib analiz qilib, mana rezultat, mana kundalik beriladi, ichga ketayotganinglarda mana kundalikka yozib shunaqa narsa qilib keldim deb har bir zelkasini ochgan yopgan zelkalarini bookmapdan ham Sinkor Swimdan ham ko'rsatib dokazat qilib bersa, bitta odam kerak ofisga. 1% risk qiling aka, farqi yo'q. 10 milli demo oching yoki 10 milli prop oling. 1% risk qiling yoki 0.5%. Ko'rsatib berasiz-da, ochgan yopgan zelkalaringiz. Realni ko'rsatib bersa, Daunda. Aka, meni xonamga kiring deyman. Men bu tarafda sevgilar ham. Ana olammi? Nimani? Iceberg CVD CVD emas, tepadagi zarkalar ko'rsatiladi, CVD. Ha, ana COV deb yozing. Agar heatmapda zona qizargan bo'lsa, agar heatmapda stop losslar ko'p bo'lsa, agar heatmapda stop losslar ko'p bo'lsa, agar heatmapda stop losslar ko'p bo'lsa, lekin COV da zaявkalar kam bo'lsa, COV da zaявkalar kam bo'lsa, bozor u heatmapga bormaydi. COV faqat limitlarni ko'rsatadi, bor yo'q. Agar COV ya'ni bo'lmasa, bu faqat stop loss degani. Tushundinglar a? Yozib oldinglarmi? Hamma yozib oldim. Xo'p. Zarkalar kam bo'lsa, Ha. Katta ob'yemda Zaявkalar kam bo'lsa, heatmapga bormaydi. Qaranglar, bu narsani sizga prosta strategiya, heatmapni yonida raqamga qaraysan, bo'lsa boradi, bo'lmasa bormaydi demayapman. Po faktu harakat qilyapman, shu isbotlab berishga bu narsani ichi bilan. Shu narsani to'g'ri tushuninglar, undan keyin o'zingizlar bir strategiya tuzib olmanglar. Конечно, hozir mana sharida o'tamiz. Agar anaqa yo'q demasanglar yana bir 5000 dam olamiz, 10 minut. Perikur qilamiz, keyin qolganini o'tib boramiz. Bo'ladimi? O'zi ko'payib ham ketdi, ha? Bo'ldi. Xo'p aka, xudo xolasa. Qaranglar, bozorda mana o sharikni ko'rganmisizlar? Birinchi slaydga qaytaring. Bozorda sharik bo'ladi-da. Masalan, kirayotgan ob'yemni bozor sharik bilan o'lchab beradi. Dumaloq sharik bilan. Bu narsa qizil, yashil bo'ladi. Qaranglar, buni ham nastroykisini Muhammad Amin yozib qo'ying, kanalga tashlaymiz. Sharikni ham. Shu sharikni birinchi o'rinda qiladigan narsamiz, u yerda sizlarning bookmapinglarda yashil, qizil отдельно bo'ladi sharik. To'g'rimi? Misol olganlar bo'ladigan bo'lsa yoki budishida olmoqchi bo'lganlar bo'ladigan bo'lsa, heatmapni o'rgangandan keyin shunga dastoyni kiraman, shunda ko'ryapman budishim deydiganlar bo'lsa, bookmap olganinglarda nastroykisi buni ham nastroykisi boshqacha bo'ladi. Ya'ni shu holatda ko'rsatmaydi bozorni bu ham. Tushundinglarmi? Qanaqa ko'rsatadi? Qizil, yashil отдельно ko'rsatadi. Shuni nastroykisini kanalga tashlab beraman, yana Telegram kanaliga. Nastroykisini buna to'g'rilaganimizdan keyingi qiladigan ishimiz bunda 3 xil pozitsiya bo'ladi. Tushundinglarmi? Ya'ni shu pozitsiyalarni aniqlab chiqishimiz kerak. Ya'ni endi qaranglar, yana asos bilan tushuntirib beraman. Bu yerda
maqsad birinchi ko'rayotganimizda birinchi maqsad selga sharik kattayib bu yoqdagi heatmapni nima qilish bo'lgan? Olish bo'lgan. Olgandan keyin atkat qilib turib, chunki umumiy massa baribir selda nima bu yerda? Ko'p. Endi vapros, sizlarda vapros bo'lgan polyuboma. Manaqasiga heatmap turibdi-da, qaysi biriga borib dalish ketib qolyapti deysizlar-ku. Imminda shu narsa. O'sha payt sharikka qarash kerak. Tushundinglarmi? Sharikning nastroykasini bir xil qilib olasizlar meniki bilan. Sharikning nastroykasini bir xil qilganinglardan keyin massa umumiy sharikda ham ko'rinadi. Eng katta o'sha likvid bo'lgan joydagi sharik agar 70% sel yoki 70% bay bo'ladigan bo'lsa, shu sel ketayotgan pastda likvid bo'lib 70% sel bo'ladigan bo'lsa, likvidni oladi, undan keyin ozgina atkat qilib turib dalish ketib qoladi. Tushundinglarmi? Bu joyda bayga setup qidirish уже nikak. Sel shunaqa yonib turib, orqasidan ham kichkina ikkita turibdi-yu, bitta katta yashil bo'lganda unda bay ketib qoladi. Shu yerda. Tushundinglarmi? Endi misol savolinglarga javob topdinglarmi? Shu nimaga ketib qoladi? Likviddan o'tib ketadi deb kanalda kuzatadigan odamlar. Xuddi shunaqa situatsiya bo'ladi. Bu birinchi chizib olinglar agar iloji bo'lsa. Situatsiyani agar ko'radigan bo'lsa, aniq bilib bo'larkan. Yo'q, aldiyda yetib bormaydi-yu, yo'q bo'lib qoladi. Yetib bormaganda bu ishlamaydi, olayotganda aka. Qarang. Siz shu narsani tushuning. Hozir men sizga qolipga solib beraman, qanaqa qilib hammasini birga ishlatishdi. Tushundingizmi? Tushundinglarmi buni? Endi yozib olinglar iloji bo'lsa. Sharik bu yerda o'sha likvid payti kirayotgan ob'yomda o'lchab beradi o'rtada. Tushundingizmi? Nisbatlab beradi. Qolgan payt kirmaysiz. Qolgan payt kiramiz. Heatmap olayotganda iminni shu interesni bo'ladi. Yo'qda buy stop, sell stop bilan trend qilib ishlasa bo'ladi. Bo'ladi. Heatmapga kelsa. Xo'p. Yozib oldinglar-a? Bo'ldimi hamma? Rasmga olsanglar ham bo'ladi, обязательно yozib qo'yinglar. Bu birinchisi. Ikkinchisi, agar xuddi shu sharikdaqa situatsiya bo'lib, likvid olayotganda massa bayga bo'lib tepada heatmap bo'ladigan bo'lsa, heatmapni avval olib ketadi. Undan avvalgi strukturada mana bor-ku, buni tushuntirdim-ku. Maksimumda heatmap bo'ladi, ketadi. Minimumda heatmap bo'ladi, ketadi. Например, narx harakat qilyapti, likvidni olyapti, qarasa maksimumda hosil bo'lib qopti. Tushundinglarmi? O'sha joyda bitta atkat qilib yuboradi-da, yana dalish ketadi o'sha tarafga. Tushundinglarmi? Ya'ni shu switcha bo'layotganda tepada heatmapda bo'lmaydigan bo'lsa, dalishi bu nima ketadi? Sel ketadi. Agar tepada yana heatmap hosil bo'ladigan bo'lsa, heatmap nimaligini bildinglar-a? Stop loss. Bozorda futuresda ob'yom olib kirayotgan, ya'ni futuresda target qilayotgan odamlarda qanchadir depoziti bor odamni stopi konkret qo'yilgan joy. Hali hisob-kitob bilan kelgan joy bu narsa. Shu situatsiya bo'ladigan bo'lsa, shuni oladi, keyin ketadi. Olayotganda ham xuddi shuni teskarisi bo'lish kerak shu yerda. Tushundinglar-a? Endi uchinchi situatsiya. Heatmapda misol qatorasiga likvid bo'lib turib, har bir likvidda qizarib tushsa, u dalish ketib qoladi. Yashilli bo'lmasa faqat qizil ko'payib ketadi o'sida. Ko'rindimi? Mana masalan 3 ta zonangiz bor. Bitta, ikkita, 3 ta. Birinchi zonangizga keldi, qip-qizil prям. Oldi, ikkinchi zonangizga keldi, qip-qizil prям. Uchinchi zonangizga kelib turib, qizil-yashil bo'ldimi? 3 ta olmasdan ketib yuboradi katta ehtimol bilan. Ana shu impulsda основной. Da, impuls vaqti imminni shu joyga to'g'ri keladi. Endi qaranglar, shuncha narsa o'rgandik. Keyingi prezentatsiyani oching-chi nima ekan? Oching. Yo'q, anaqa slayd keyingisi o'tkazing. Shu uchalasini rasmga olinglar-da. O'tkazing. Mana o'sha bozorda o'sha narsani ishlash anaqasi. O'tkazing yana. Yana o'tkazing. Orqaga qaytaring. Mana likvid bor. Likvidda imminno o'sha switchani anaqani sharikda hosil bo'lish jarayoni absorpsiya deyiladi bozorda. Ikkinchisi mana ikkinchi joyda hozirgi 3-chini ko'rdik-ku bu yoqda. Xuddi shunaqa bo'lgan, ya'ni qip-qizil bo'lib ketib, nima qilgan? Dalish pastga tashlab yuborgan.
absorpsiya deyiladi. Mana shundan keyingi hamma skrinshotlar shular to'g'risida. Qaranglar, sizlar bilan heatmapni o'rgandik. Heatmapni oldida zaявkani o'rgandik. Heatmapni oldida zaявkaga qo'shimcha uje buni ham nimani sharikni o'rgandik. Endi qaranglar, qachon ishlaysizlar? Shu narsa bilan qachon ishlaysizlar? Tasavvur qiling, narx strukturani aniqlab oldingiz, buni ham heatmapda aniqladingiz. Undan avval tushuntirdim-ku boshda strukturani aniqlasa bo'ladi deb. Heatmapda aniqladingiz, tepada katta obyemingiz bor. Obyemingizni birin-ketinligini yozib olsanglar ham mayli. 1 struktura aniqlaysiz. Struktura aniqlaysiz. 2 qiladigan ishingiz heatmap topasiz, katta obyem. Heatmap topasiz maksimumdagi. Uchinchisi heatmapni oldidagi raqamga qaraysiz, что bu ishlaydimi yoki ishlamaydimi? Shuni bilish uchun strukturani aniqladingiz, heatmapni topdingiz, oldida 200 lot turibdi. 200 lot, tepasida heatmap yo'q boshqa. Bitta shu boryapti-da, borgandan keyin shu yerda nimaga qaraysiz? 3-o'rganga sharigimizga qaraysiz. Sharikka qaraysiz. Qo'shimchasiga bu yoqda CVD ga qaraysiz. CVD ham minus 500 bo'ldimi? Siz prям jackpot urdingiz o'sha yerda. Tushundinglarmi? Iceberg ham yonadi o'sha payt. По-любому. Tushundinglarmi endi? Hozir. Hamma ishlarni bitirib olgandan keyin ularga qo'shilib pastga tushib ketar ekan. Ha. Kutasiz ungacha. Mana birinchi strukturani aniqlaysiz heatmap bilan. Sizga grafik kerak emas bu yerda. Misol, xohlasangiz grafikdan aniqlang, strukturani farqi yo'q. Strukturani aniqlaysiz grafik bilan yoki heatmap bilan. Heatmap bilan aniqlasangiz yaxshiroq bo'ladi, чтобы ko'rish effektingiz yaxshiroq bo'ladi, qayergacha borishini. Ikkinchisi, heatmap topasiz eng kattasini, maksimumda turganini. Tushundinglar, ha? Ya'ni bundan avvalgi slaydga qaytaring-da. Yana. Mana. Struktura aniqladingiz, heatmap aniqladingiz. Umumiy kattani oldida raqamga qaraysiz. Raqam bormi? Likvidni olishini kutasiz. Tushundinglarmi? Raqam yo'qmi? Oldiga kelayotganda nari sharikka qarab turib targa boshlayverasiz. Bundan lutchi bayga ishlaganimiz yaxshimi shu? Struktura bilanmi? Massaga qarab ishlasangiz bo'laveradi, xohlagancha ishlang. Aniq joy boradigan joyimiz aniq. Yo'q, qarang, bu yerda kaypi bor-da, bittada tashlaydi-da. Aniq bilasiz. Ha, uni aniq bilasiz. Tushundingizmi? Ani ehtimoli kattaroq. Ehtimoli 100%. Endi Orada aka xuddi shu narsani $50 $200 faqat borishing ishladi. Ha. Asabiylashib, tramplin bo'lib ketib qoladi, stop oladi, shunaqa bo'lgandan Keyin o'sha men nastroyga tashlab beraman, do'st, o'sha mashtaqa hosil bo'ladi, to'g'rimi? Ha, mana. Sharigingizni shunaqa qilib beraman, birinchisi. Ikkinchisi, CVDingizni o'zimnikida qilib beraman, time frame ga qarab. Tushundinglar, ha? Jon aka, ana dumbbell bor-ku, shunda tushuntiraman-da shuni. Uni tushunmasangiz, u pribul qilib qo'yasiz-da. Ha. Mana chekasida manaqa joyda SOV degani bo'ladi. Indikator bo'ladi. Yo'q, bunda yo'q ekan. Yo'q, u order book. Orderlar kitobi bo'ladi. Shunaqa. Ha? Situatsiya bo'yicha Ha. kelganda COB'da yetmasdan turib, narx o'zida ob'em paydo bo'lishi boshlanadi. Pastga ko'taradi. Birdaniga yo'q bo'ladi. U manipulyatsiya bo'ladi. Ya'ni u pastga tushib turib, yana tepaga ko'tarib Bo'lishi mumkin unaqa situatsiya. Tushundinglar, ha? qarang, endi bitta savol bor. Kuniga misol necha marta shunaqa Ikkita setup beradi. xuddi shunaqa. Beradi. Yo'q deganda beradi. Bitta sessiyadami yo'q? Yo'q, Amerika sessiyada по-любому bitta beradi. Amerika sessiyada lekin ishlashni maslahat bermayman. Boshingiz og'ritganingiz qoladi. Kunduzi 10 dan Amerikagacha o'tiring, bitta yo ikkita bersin, sweep bilan bersin, bundan keyingi strategiya bilan. Olib chiqib keting bo'ldi. Tushundinglar, ha?
Bir kunda хотя бы ikkita beradi setup, чтобы kirishga bozorga. Amerikagacha ishlaganingiz lutshi boshlovchi odamga. Amerikada undan tashqari ham boshqa strategiyalar borda, qo'shilib ketib qoladi. Biriga biri teskari, ya'ni bitta strategiya ishlamadimi, ikkinchisi ishlaydigan strategiyalar bor. Ya'ni bitta strategiya bilan ishlamoqchisiz, setup beryapti, lekin ikkinchi strategiyaga ham setup beryaptimi? Значит, shunaqa joyda targayt qilmay turasiz. Da, Amerika sessiyada lutshi kirmagan. Katta ob'em kiradi. Sizda bo'lsa oxirgi marta premyo qildingiz, yangilikda. Mana shunaqa situatsiya bo'lib qoldi. Birinchi bay ochdi. Baylarni stopini oldi. Stop ol. Sel. Selga ham kelberdi, lekin kemasi yana chiqib ketdi. Chiqib, prasatga ushab, keyin dalish oqib ketdi. O'shanda Mana shunaqa situatsiya bo'lyapti u yerda. Tushundinglarmi? Xo'p, oxirgi bugungi, ya'ni oxirgi emas, bunaqa strategiyalar, misol uchun bu strategiya pozitsiya qilmaganda boshqa strategiyada pozitsiya beradi bozor. Bir kunda hatcha bu 4-5 setup beradi. Bitta strategiyada bitta, bittasida yana bitta. Endi qarang. Bu yoqda vapros bo'ldi. Siz vapros berdingiz, misol uchun likvidgacha ishlasam bo'ladimi? Likvidgacha ishlash отдельная strategiya. Qayerdan kirish? Likvidni olmasa kirish отдельная strategiya. Likvidni olgandan keyin kirish отдельная strategiya, likvidni olib atkat qilib ketish umuman отдельная strategiya bo'ladi. Bugun shu likvidgacha yoki likvidni olgandan keyin aslovno ishlash strategiyalarini o'rganyapmiz. Bundan keyingi shu strategiyamiz Dumb Dumber deyiladi. Bu ahmoqlar va ahmoqlarmi shunaqa degan angliyskida adashmasam. Keyingisiga o'tkazing. Qaranglar, Dumb Dumber bu bozorda odamlar o'z pozitsiyalarini majburiy ravishda tark etadigan odamlar bozorga ulardan kattaroq lot, ya'ni hajmda bozorga ishtirokchilar kirganda ular o'z pozitsiyalaridan chiqib ketadi, ya'ni stop loss olinadi. Ya'ni imina stop loss indikatori qachon yonadi va shu stop loss indikatori yonayotganda qanaqa qilib pozitsiya qidiramiz shu yerdan, imina shu haqida bo'ladi bu narsa. Tushundinglarmi? Stop loss indikatorini hamma bilsa kerak. Orqaga tartib boring. Stop loss indikatorini hamma bilsa kerak. Bookmapda umuman hech nimani bilmaydigan odam qo'lini ko'tarsin. Bookmapda umuman hech nimani bilmaydigan odam, ichini ham bilmaydigan odam. Oyamidan ko'p shuni qo'ygan. Qaranglar, Bookmap degan programma bor, dastur. Chicago xomashyo birjasidan primoy bozorda, futures bozorda, boshqa aksiya bozor, kriptovalyuta bozorda translyatsiya qilib beradi ma'lumotlarni. Ya'ni u отдельный programma, u yerda grafik ko'rsatilmaydi. Bozorda qanaqa situatsiya ketayotganini ko'rsatib beradigan alohida dastur va dasturda o'zini pozitsiyalari bor. Uni indikator deyish xato, chunki indikator bo'lgan narsadan xulosa chiqaradi. Tushunasizlar? Misol uchun RSI indikator. Misol uchun grafikda o'zi ham indikator, chunki narx yurib bo'lgandan keyin nima qiladi u? O'sha borgan kelgan narxni svicha qilib yoki liniya qilib yoki boshqa narsa qilib ko'rsatib beradi. Bu yoqda svicha hosil bo'lmaydi-da, yurayotgan holatida primoy chizib ketadi. Tushundinglarmi Bookmap? Hosil bo'lishini kutmaydi. Boshqa indikatorlar, RSI, moving average, yana qolgan indikatorlar, ular uje hosil bo'lgan bozorda xulosasini olib turib, misol uchun uje bozor hosil bo'ldi va hosil bo'lgan bozorda xulosasini olib turib, shunga qarab turib sizga pozitsiya aytib beradi. Ya'ni bu kech qoladigan narsa. Indikatorga qarab ishladingizmi, по-любому u yerda nima bo'lishi mumkin? Minus bo'lishi mumkin. Chunki u misol uchun RSI kimda bo'lgan? 70 dan tepaga chiqsa sel ochasan deydi, to'g'rimi? 70 dan tepaga chiqadi, sel ochishingizga yana ko'tarilib ketsa, bu 70 da turaveradi. Xuddi shuni singari. Ya'ni u vaziyatdan kelib chiqib qaror qabul qiladi. Vaziyatdan kelib chiqib sizga impuls beradigan narsa bo'ladi. Lekin hozirgi Bookmapda ichidagi indikator deganimiz u umuman boshqacha emas. Tushundinglarmi? U indikator emas, sizga signal bermaydi. U sizga ma'lumot beradi. Masalan, ichidagi heatmap, u ham indikator. Sizga prosta stoplar qayerda turayotganini nima qilib beryapti? Ko'rsatib beryapti. Stoplar qayerda turganiga qarab turib, siz nima qilyapsiz o'sha yerda? Pozitsiya qilyapsiz. Yo buy yo sell yoki o'sha situatsiyani kutib yoki o'sha yergacha ishlayman deb oldingizga nima qo'yapsiz? Maqsad qo'yapsiz. Undan keyin stop loss
iceberg degan indikator bor. Uni misol ofitsial saytdan olaman desangiz $89 yana дополнительный to'lov qilasiz unga. U shuncha ma'lumot berayotgan programma hayotda besplatno bo'lmaydi-da. Tushundinglarmi? Stop loss iceberg degan indikator bor. U indikator qanaqa ishlaydi desanglar, icebergda undan avval tushuntirdim, что bozorga zayavkasiz primoy pul olib kiradiganlarda iceberg degan narsa ko'rsatadi. O'tkazingda undan keyingi. Mana. Chekasida shu yerda turadi. Tushundinglar-a? Ya'ni bozorga agar shu pozitsiyada hozir grafik narxi shu yerda deb tasavvur qilaylik. Shu yerda deb tasavvur qilaylik, shakllanyapti. Shakllanayotgan payt bozorga iceberg suqsa shu ko'rsatadi. Qanchaligini? Yo'q, heatmapda ko'rinmay turgan bo'ladi. Mana chekasida SOV dedim-u, bu yerda yo'q ekan. SOV dedim undan avvalgi. U zayavkani ko'rsatadi. Iceberg va время kirayotgan, ya'ni vaqtida, o'sha vaqtda kirayotgan nimani ko'rsatar ekan? Ob'yomni ko'rsatadi. Ya'ni u indikator emas, lekin ma'lumot beradi. U yerda qaror qabul qilish o'ziga ma'lum. Misol uchun moving average trend o'zgarayotganini aytib beradigan bo'lsa, u tipa sizga signal beryapti. Bu iceberg bo'lsa, shu yerda shuncha pozitsiya kirdi bayga yoki selga deydi. Shu joyda ustoz, bukmet darsligingiz bor-ku, o'shanda aytgansiz, iceberg tepaga chiqib ketsa, teskari lot o'chamiz. To'g'rimi? Hozir tushuntirib beraman. Boshqacha ham bo'lib ketdi. Iceberg nimaligini bildinglar-a? Endi sizcha emas. Icebergdagi strategiya emas bu. Nimaligini tushuntiryapman aka. Iceberg shunaqa narsa. Iceberg stop loss dedim-u. Mana stop loss indikatori bo'ladi. Bu chekadagi narsa. Shu bookmap ko'rmagan, bilmagan odam uchun mana CVD dedim, massani aniqlaydigan. Buni nastroykingiz bor, buni tashlab beraman dedim. Mana stop loss indikatori bo'ladi. Bu agar bozor, masalan tasavvur qiling, agar bozor heatmapga yaqinlashib qolsa, heatmapda stop bo'ladi dedim-a? Heatmapga yaqinlashib qolsa va heatmapda qancha stop borligini bu aytib beradi. Heatmapga borib, heatmapni olayotganda shu yerda iceberg bilan stop bir vaqtda ishlaydi. Tushundinglarmi? Masalan tasavvur qilinglar. 1 minut. Masalan tasavvur qilinglar. Bozor harakat qilyapti, tepada heatmap bor. Ko'rinyapti hammaga. Bozor harakat qilyapti, tepada heatmap bor. Tepaga agar bozor stabil yurib ketadigan bo'lsa, katta ehtimol bilan heatmapdan o'tib ketib qoladi. Hozirgi tushuntirgan qizil zonamdan. Bozor imенно shunaqa joyda bozorda iceberg olib kirish kerak. Ya'ni u manipulyatsiya qiladi, чтобы odamlar stop loss'ni ovormasligi uchun yoki stop loss'ni tepaga nima qilmasligi uchun, surib qo'ymasligi uchun. Hammanglar surgan bo'lsanglar kerak-a? Shu yerda o'tirganlar. Ya'ni misol riskka amal qilaman, yoraman. $100 risk qildim deysizlar, stopingizga kelayotgan bo'lsa 150 ga tushirib qo'yasizlar. To'g'rimi? Hammada bo'lgan bo'lsa, baribir stopni olib ketib qoladi o'sha yerda. Shu sabab, ya'ni stopni ko'chirmaslik uchun yoki stopni ovormasligi uchun, o'sha yerda zelka yopmasligi uchun stop обязательно olinishi shart. Chunki bu yoqda boshida tushuntirdim-ku, 1000 lotda bay olgan odam kimgadir tovarni nima qilish kerak? O'tkazish kerak, taklif kerak unga. Misol uchun, talab kerak, u taklif beryapti, talab kerak, taklif bo'lish uchun. Xuddi shu situatsiyada imенно shuni o'zi zapasda pul ushlab turadi yana 500. Tushundinglarmi? Zapasda pul ushlab turadi. Narx yetay deganda impuls bilan tappada uradi. Impuls urgan payt iceberg va время kiryapti-yu, bu zaifga emas u. Iceberg nima qiladi shu payt? 500 lot kirdi bayga deydi, yonadi. Tushundinglarmi? Unda asosiy maqsadi va 500 lot kirdi, mana yerda 200 lot stop bor. Uni mana indikatorimiz bor, u stop loss. O'sha -200 deb ko'rsatadi. -200 urdi deydi o'sha yerda. Tushundinglarmi? Ya'ni sizga bu indikator ma'lumot beradigan narsa. Bu yerda qaror qabul qilish o'zingizga bog'liq. Endi tasavvur qiling, stopda iceberg tushundik. Stop iceberg har doim ham ishlaydi. Stop iceberg bozorda sweep qilish kerak. Ya'ni agressivniy pozitsiya stop 100 yonsa, o'sha joyda
sweep degan indikator bor, bu ham отдельная tema. Tushundinglar? Endi shunga o'tamiz. Stopda iceberg tushundinglar, maqsadini bozorda nimani ko'rsatib berishini. Bookmapni bilmaydigan odam ham tushundi menimcha. Buni tushundinglar. Endi qaranglar. O'shtaqa paytda sweep degan bizning nastroykimizda o'netdan qo'shadigan indikatorimiz bor-da. Qani? O'na. U burchakda qo'shadigan indikatorimiz bor. Nastroykisini buni ham tashlab qo'yamiz, yozib qo'ying. Tushundinglarmi? Sweep degan bozorda indikator bor. Misol bookmap olgan bo'lsanglar, bor. Agar o'zingiz ofitsialnidan olgan bo'lsangiz, sweep indikatorda отдельно qo'shimcha to'lov qilib sotib olasiz. Tushundinglar-a? U ham отдельно to'lov. Sweep indikatorni yoqqaningizdan keyin imенно shu 500 kirayotgan joyda kirgan va chiqqan zonasini mana qilib sharik qilib ko'rsatib beradi sizga. Tushundingizmi? Mana birinchi sharik bo'lgan joy 1249 nima qilgan o'sha yerda? Kirgan. 795 nima sel emas, bay kirgan. Impuls urgan u. Tushundingizmi? Impuls urgan. 795 nima bo'lgan? Stop bo'lgan. Stop qayerda ko'rinyapti? Bu yoqda ko'rinyapti. Qaranglar, tochka joyi esingizdan chiqmasin. Sweep bozorda 50 ta ham bo'laveradi bir kunda. Ob'yom. Mana shunaqa. Bizga qachonki bozorda stop olib sweep qilgan narsa kerak. Tushundinglar-a? Ya'ni tepada sweep bo'lyapti, pastda nima bo'lyapti bizda? Stop loss olyapti. Va imенно 3-eng дополнительный joyi sweep bo'ladigan joyda hitmap bo'lish kerak. Stop bo'lishi kerak. Tushundinglarmi? 3 ta narsa bo'lish kerak. Tushundinglar-a? Ha. Bo'ladi aka. Uptrendda CVD selga yonadi. O'sha payt atkatdan ushaysiz. Tushundingizmi? Chunki undan avval siz massani bilib olasiz-ku. Anaqadan. CVD dan, misol buy massaligini bilyapsiz, значит siz selga setup qidirmaysiz u yerda. Logichna u narsa, buyga qidirasiz. Buyga qidirayotganda sweepni ham nima qilasiz? Sell tashab, pastga likvid olgandan keyin kirishga harakat qilasiz. Tushundingizmi? I plus hitmap bo'ladi. Va imminda misol uchun sweep yonda, sweep yongandan keyin bu yoqda ham yondi, stop loss iceberg yondi. O'sha zonani, birinchi sweep zonani belgilab olasiz polybomi bookmapda liniya chizib. Va o'sha liniyaga qaytib kelganda atkatdan kirasiz. Endi qaranglar. Misol uchun mana zonadan kirasan, chiqasan demaydi, shu narsani nima uchunligini hozir isbotlab beray. Tushuntirib beray. Isbotlab beray emasmi? Mendan oldin isbotlab bo'lish. Nima sababdanligini tushuntirib beray. Stop loss olingan joy xuddi order flowga o'xshaydi. Ya'ni 2301, 2300, 2999 zonalarda zayafga bo'lmaydi. Chunki sweep yonganda odamlar zayafga qo'ygani o'sha nima qiladi? Ulgurmaydi. Bozor qaytib kelib zayafga yo'q joyda u qonun har bir narxda nima bo'lish kerak? Limit bo'lish kerak degan. Kichkina ob'yom bo'lsa ham limit bo'lish kerak degan u qonun. Shuni to'ldirish uchun nima qiladi bozor? Qaytadi. Shu payt shu yerdan nima qilasiz? Selga pozitsiya, agar pastda bo'lsa buyga pozitsiya ochasiz. Bu agar tepaga yurib ketadigan bo'lsa, unda tezkor atkatdan buy ochasiz. Endi bitta savol bor-da. Mana har xil yengillikda chiqib qoladi deyshadi-yu, o'sha paytda birdan oqib ketadi. O'sha joyda sweep chiqadi. Pozitsiya. Bunaqa test qilmasdan turib primo. Masalan, live-da sizlarga to'xtanglar, sweep bo'ldi, kutinglar deyman-ku. Men o'shini просто mozon atkat zonasini kutaman. Keyingi tasdiq berish. Ha, qaytib kelishim. Holat bo'ldi, oldi, atkat bo'lyapti-da, sizlar bizlarga ochasiz ketadi-ku. Mana oq sharikchalarni tushuntiramiz kerak. Ha, shunaqa. Ko'proq, endi boshqa strategiyalar ham bor. Bozor misol uchun 4 soatda hamma narsani o'sha yerdagina tushuntirib bera olmayman to'g'risi. Lekin harakat qilyapman. Bo'ladi aka. Xullas shu, agar bu zonadan ketmaydigan bo'lsa, keyingi slaydga o'tkazing. Mana. Sweep bo'lgan, ko'ryapsizmi? Birinchi sweepni nima qildingiz?
belgiladingiz. Ikkinchi zonaga ham sweep bo'lib kirgan stop iceberg. Mana mononda yongan stop loss iceberg. Ko'ryapsizmi? Stop loss. Lekin ikkinchisida nima qilmagan? Yonmagan. Ikkinchisida lekin sweep nima bo'ldi? Bo'ldi. Va sweep bo'lib turib, nima qildi? Retest qilib ketdi. Keyingisiga o'tkazing. Qani yana? Mana yana. Ko'ryapsizmi? Sweep yondi, belgiladingiz. Stop nima bo'ldi? Yondi. Narx kelib turib nima qildi? Atkat qildida, keyin nima qildi? Dalchi yana bayni davom ettirdi. Pastgami? Unaqa payt kutasiz. Qachonki da u yerda heatmap ham bor-da, doполнительный, tushunyapsizmi? Heatmapni tozalash ham kerak bu yerda birinchi. Aslında o'sha shpilka o'qib ketib qoladi. Ha, shpilka bor. Keyin shpilkaning uchidan shu olasiz. Boya mana 1000 lotdan 500 lot kiradi, 500 lot bayga kiradi. Biz endi mana iceberg plyus chiqsa bayga, minus chiqsa selga kiramiz aytgansiz. Yo'q, unaqa demagan. Misol uchun bay ko'p kirsa, bundan Iceberg bay qo'ysak, lekin tashlayapti. Iceberg boshqacha ishlaydi. O'shin teskari ishlaydi. Iceberg bu undan oldin nakopleniyada katta igro bozorga pul nima qiladi dedim. Olib kiradi dedim, to'g'rimi? Iceberg o'sha katta igro. Masalan, tasavvur qiling, nakopleniya bo'lyapti bozorda. Teskari nakopleniya ham bo'lishi mumkin bozorda. Narx o'syapti, iceberg sell, lekin o'syapti. Sell bo'lyapti-da, umumiy baydagi 1000 lot CVD massani bo'lib 100 200 qilib nima qiladi? O'zgartiradi selga. Tushundingizmi? Bozorni tozalab, undan keyin o'sha oxirida bitta katta sweep bo'ladi yoki likvid olinadi, keyin narx impuls bilan tashlaydi. Tushundingizmi? Bozordagi o'sha Yo'q, unga ham qaraysiz. keyin birdan oqizarkan. Shunaqa. Xudo xolasa mana seminarimizni tugatib oldik. Menimcha hammaga foydali bo'ldi deb o'ylayman. Bu seminar prям 4 soat dars bo'ldi. Shu bookmap temasi bo'yicha sizlarga ham bu narsa interesni bo'ladigan bo'lsa, po faktu bozorga qarashni o'rganmoqchi bo'lsanglar, obuna tugmachasini bosib qo'yinglar. Xudo xolasa sizlar bilan endi reyslarda ko'rishamiz. Hammasini xudo xolasa bu yoqda bo'lgan darslarni ham YouTube'ga chiqarishga harakat qilamiz. U narsani o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lib qo'yish, Telegramga o'tish esinglardan chiqmasin. Sog' bo'linglar.